Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, keng jamoatchilik vakillari, xush kelibsiz. Biz O'zbekiston Respublikasi prezidentining Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 75-chi sessiyasida so'zlagan nutqiga bag'ishlangan tizimli ko'rsatuvlarimizni davom ettiramiz. Kecha qariyb 3 soat mobaynida biz mana shu yerda suhbat uyushtirdik. Bu shunday bir yangi odamlarni bir ruhiyatiga juda ham qudratli ta'sir qilganligini men o'zim his qildim. Eng muhimi nafaqat bizni xalqimiz, bu tabiiy hol, ayniqsa chet eldagi eng yetakchi ommaviy axborot vositalari, juda nufuzi baland ekspertlar O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan ilgari surilgan takliflarni bir e'tirof etib, naqadar muhim ekanligini alohida ta'kidlashmoqda. So'zimiz isbotda bilan bo'lsin. Hozir axborot dasturidagi ijodkorlarimiz tayyorlagan qisqa bir lavhani tomosha qilsak. Marhamat. Ijtimoiy tarmoqlarda taniqli siyosatdonlar ham o'z fikrlarini bildirmoqdalar. UNESCO bosh direktori Odri Azoulay o'zining Twitter'dagi sahifasida "Men prezident Shavkat Mirziyoyevning 2021 yilda Xivada Markaziy Osiyo bo'yicha xalqaro madaniy forumni o'tkazish to'g'risidagi tashabbusini mamnuniyat ila qo'llab-quvvatlayman" deb yozadi. Yaqin va uzoq xorijning bir qator nufuzli bosma nashrlarida davlatimiz rahbari tomonidan belgilab berilgan muhim jihatlar to'g'risida maqolalar nashr etildi. Koronavirusga qarshi global kurashda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tashabbuslarining ahamiyati. Bu Italiyaning gazeta Di Napoli nashrida e'lon qilingan xabarning sarlavhasi. Unda aytilishicha, mamlakat rahbari COVID-19 ga qarshi zaruriy dori vositalari va vaksinalarni ishlab chiqarishni kengaytirishga qaratilgan xalqaro tashabbuslarni qo'llab-quvvatlash irodasini bildirgan. Birlashgan Millatlar Tashkilotida koronavirus to'g'risida O'zbekiston prezidenti Orol bo'yini ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar hududi deya e'lon qilishni taklif qildi. Ushbu xabar esa BMT yangiliklaridan allaqachon o'rin olib ulgurgan. Unda Toshkentda Birlashgan Millatlar Tashkilotining Orol bo'yi mintaqasi uchun inson xavfsizligi bo'yicha ko'p tomonlama sheriklik asosida trust fondining tashkil etilishi haqida gap boradi. Mamlakatimiz rahbari uning muntazam to'lib borishi hamda mintaqaning murakkab ekologik sharoitda kun kechirayotgan aholisi uchun xalqaro yordam ko'rsatishning samarali mexanizmiga aylanishiga umid bildirdi. RIA Novosti axborot agentligining veb-saytida davlatimiz rahbarining BMT huzurida Afg'oniston bo'yicha qo'mita tuzish tashabbusi to'g'risidagi yangiliklarni ko'rish mumkin. O'zbekiston prezidenti koronavirusga qarshi kurashda Birlashgan Millatlar Tashkilotining rolini kuchaytirishni taklif qildi. Rossiyaning Komsomolskaya pravda internet nashridagi sarlavha. Maqolada Shavkat Mirziyoyev pandemiya sharoitida davlatlarning ixtiyoriy majburiyatlari to'g'risidagi xalqaro kodeksni ishlab chiqish zarur deya hisoblash keltirilgan. Nutqdan iqtiboslar ham mavjud. Bugungi kunda mamlakatimizdagi demokratik o'zgarishlar ortga qaytmaydigan tus oldi. Germaniyadagi eng nufuzli kundalik nashr Süddeutsche Zeitung ham mamlakatimiz rahbarining Nyu-York minbaridagi xalqaro tashabbuslarini e'tirof etdi. Bosh assambleyaning 75-chi sessiyasidagi nutqda 2021 yilda Toshkentda Markaziy Osiyo davlatlarining terrorizmga qarshi global strategiyasini amalga oshirish bo'yicha qo'shma harakatlar rejasi 10 yilligiga bag'ishlangan xalqaro anjuman o'tkazish taklifi haqida Berlin Telegraph nashri yozadi. Ta'sir doirasi keng islohotlar. Rossiya Federatsiyasi hukumatining rasmiy matbuot organi Rossiya gazetasi shunday yozadi. Aniqroq aytganda, GIMO xalqaro tadqiqotlar institutining bosh ilmiy xodimi Andrey Kazantsev O'zbekistonning iqtisodiy rivojlanishi to'g'risidagi bir qator raqamlar va dalillarni keltira turib, O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlarning hayotga muvaffaqiyatli tatbiq etilish tajribasi rossiyaliklar uchun ham ahamiyatli bo'lishi mumkin va ular haqida O'zbekiston prezidenti tomonidan Birlashgan Millatlar Tashkiloti minbaridan yangilashi ushbu tajribani ommalashtirishning yaxshi usullaridan hisoblanadi deya xulosa qilmoqda. BBC O'zbek xizmati ham davlatimiz rahbarining nutqiga sharh tayyorladi. O'zbekiston va dunyo, Shavkat Mirziyoyev mintaqa va global muammolar haqida nima dedi sarlavhali maqolada muhim tashabbuslar batafsil aks ettirilgan. O'zbekiston prezidentining Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi 75-chi sessiyasidagi nutqining asosiy jihatlari Germaniyaning BNI Daily News nashrida ham o'z aksini topdi. Unda aytilganidek, prezident Mirziyoyev O'zbekistondagi islohotlarning borishini namoyish etadi va o'zaro manfaat uchun mintaqaviy hamkorlikni yanada kengaytirishga chaqiradi. O'zbekiston prezidentining Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 75-chi sessiyasidagi nutqi to'g'risidagi axborot tahliliy materiallar media makonni to'ldirib bormoqda.
Nizomiddin aka, mana bu sharhlarni ko'rdik. Endi to'g'risini aytish kerak. Bunaqa sharhlar, bunaqa e'tiroflar o'z-o'zidan bo'lmaydi. Faqat o'ta o'tkir va hayotiy takliflar bo'lgandagina ular siyosatchilar tomonidan e'tirof etiladi. Hali biz sizga so'z beramiz. Buni sabablari endi tarixiy bu sessiya bo'ldi, tarixiy nutq bo'ldi. Chunki birinchi marta mana siz uzoq yillardan beri umringizni baxshida qilgan o'zbek tilida nutq so'zlandi va buni 50 millionlik o'zbek millatiga mansub o'zbeklar juda katta bayram qilishdi. Afg'oniston deysizmi, Amerikadagi millatdoshlarimiz, Turkiyada bu bir juda katta ruhiy ta'sir ko'rsatdi. Marhamat boshlab bersangiz. Endi Quddus bu umuman olganda shubhasiz tarixiy voqea. Va bu tarixiy voqeani hozir aytganingizdek, umuman shu o'zbek degan millatga mansub bo'lgan, shu qavmga mansub bo'lgan odam borki, O'zbekistondadir, O'zbekistondan tashqaridadir. Hatto shu o'zbek tiliga, o'zbek xalqiga jinday bo'lsa ham hurmat bilan qaraydigan, do'st deb qaraladigan o'zbek tilini do'stlari ham tashqarida hammasi juda katta xursandchilik bilan qarshi oldi. Bu mutlaqo tabiiy. Chunki avvalo bu katta sana. To'g'ri. Butun dunyo millatlarini oliy minbari bo'lgan juda katta bir mashvaratda bizi prezidentimizi nutq so'zlashlari va bu nutqni o'zbekcha so'zlashlari mutlaqo tarixiy voqea. Endi aytish kerak, millatlarni mana shu katta minbarida butun dunyo nigohi tikilib turgan bir minbarda O'zbekiston davlati o'zini tilida xitob qildi dunyoga. Birinchi marta. Birinchi marta. Va shu birinchi martaligi juda ham katta ahamiyatli bir narsa. Buning ustiga O'zbekistonda bo'layotgan o'zgarishlar barcha sohalardagi hech bir istisnosiz nima soha borki O'zbekistonda shu keyingi 3 yil 4 yilda juda katta islohotlar bo'lyapti va bu islohotlarni tamoman yangi bir bosqichga kirganligini ham alohida aytish kerak. Shu o'zgarishlar islohotlarni yana bir katta yo'nalishi albatta til bo'yicha bo'layotgan o'zgarishlar. Ya'ni davlat tili bo'lgan qabul qilingani davlat haqidagi qonunni qabul qilganiga 30 yil bo'ldi va shu 30 yillik munosabati bilan O'zbekistonda prezidentimiz juda katta bir nutq so'zladilar va bu nutqda shu 30 yilda qilinmagan ishlar va qilinish kerak bo'lgan yana 30 yillik ishlarni tarixlarini chizib ko'rsatib berdilar. Endi bu davlat tili deganimiz faqatgina shu aloqa vositasi emas. Faqatgina shu bir fikrni ifoda qilish vositasi emas. Balki bu butun millatlarni birlashtiradigan o'ziga xos bir ruh, o'ziga xos bir vatanparvarlik, o'ziga xos bir vatan tuyg'usini shakllantiradigan katta bir tushuncha. Shu davlat tili degan narsani, masalan, bugun O'zbekistonda o'tgan hozir bir 21 oktyabrdan buyog'iga o'tgan 7-8 oyda juda jadal sur'atlar bilan yana ham yangi bosqichda, yangi davr shaklida rivojlanib borayotganligini va bu borada qilinayotgan ishlar hammasi sistemali, izchil bir shaklda olib borilayotganligini, davlatni o'zida vazirlar mahkamasi tuzilmasida davlat tilini rivojlantirish departamentini tuzilganligi va bu departament qoshida o'zbek tilini rivojlantirish jamg'armasi tashkil bo'lganligi va ayni paytda atamalar komissiyasini tashkil qilganligi va ayni paytda juda ko'plab boshqa tashkiliy, tadbiriy choralarni qabul qilganligi, o'sha eng katta rahbarlarning yonida albatta til bilan bog'liq holatdagi bir maslahatchini bo'lishi, vazir bo'lsin, hokim bo'lsin yoki boshqa katta tashkilot rahbarlari bo'lsin va shu yerda bo'ladigan davlat, umuman davlat tili haqidagi qonunni yer yuzini hamma joyda shunaqa asosiy o'zak jihati, asosiy masalasi bu o'sha ish yuritishni, demak, shu tilda tashkil qilish. Biz uzoq vaqt gapirdik. Bu davlat tili bo'lish kerak, davlat tili bo'lish kerak, davlat tili bo'lish kerak. Lekin davlat tilini faqat shu davlat tili qabul qilingan kundagina esimizga tushdi va hokazo u yoki bu tarzda o'tkazdik. Lekin prezidentimiz o'sha tarixiy deb aytaman men nutqlarida 21 oktyabrdagi o'sha davlat tili haqidagi qonunni qabul qilinganligini 30 yilligiga bag'ishlangan tantanali marosimda so'zlagan nutqlaridagi aytilgan fikrlar hammasi juda vaqtida aytilgan. Yani mustaqillikka qanday qarasak tilga ham shunday qarash kerak. O'sha umuman mustaqillikka qanday qarasak tilga shunday qarash kerak davlat tiliga. Va bayroqqa qanaqa qarasak, yerga qanaqa qarasak, matiyaga qanday qarasak davlat tiliga ham xuddi shunday bir muqaddas ramz sifatida qaralish kerak. Va shu uchun ham prezidentimiz o'sha kuni nutqlarida alohida aytdilarki, shu o'zbek tili haqidagi davlat tili haqidagi qonun qabul qilingan kunni o'zbek tili bayrami deb e'lon qilaylik tarzidagi bir fikrni aytdilar va oliy majlisimiz mana bu haqdagi qonunni ham qabul qildi va men
juda katta bir mamnuniyat bilan aytishim kerakki, shu Oliy Majlis Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi prezidentimizning nutqlari o'zbek tilida bo'lishi xuddi 21 oktyabr mana kelyapti, bir oy qolyapti. Katta bir bayramimiz. Shu bayramda bayram oldidan benihoya bir go'zal voqea bo'ldi, xuddi bayramga sovg'aday. Eng katta bosh sovg'aday, bosh sovrinday bo'ldi. Shuning uchun ham butun O'zbekiston bu prezidentimizning nutqlarini nafaqat mazmuniy jihatini, balki mana shu shakli til jihatini, lekin uni shakli demasligimiz kerak aslida. Chunki til bu faqat shakl emas. Til bu tafakkur ham shu, ma'naviyat ham shu, ruhiyat ham shu, millatni o'zligi ham shu. Mana shunday bir ulug' bir ne'mat vositasida masalan butun dunyoga xitob qilishlari bu kishining. Bu umuman hech misli ko'rilmagan va juda katta bir dunyoda katta aks-sado bergan voqea bo'ldi. Va bu voqeadan aytganimdek, faqat nafaqat O'zbekiston xalqi, O'zbekistondagi nafaqat o'zbek, balki shu o'zbek xalqining hammasi, shu fuqarolarning davlat tili bo'lgan O'zbekiston davlat tili, shu fuqarolarning hammasining tili bo'lgan bir mamlakat uchun bayram bo'ldi. Tashqaridagilarni endi mana kecha Abdurashid do'stim, Hindistonlik bir o'zbek tili o'qituvchisi, yana qayerdan, yana qayerdan, yana qayerdan, hatto Sobir Saxongacha Afg'oniston Turkiyadan shu go'zal bir voqea bo'lganligini e'tirof qilyapti. Bu zotdan e'tirof qilishga arziydigan va benihoya dildan e'tirof qiladigan va dildan xursand bo'ladigan, iftixor qiladigan, men davlat tilini yaxshi ko'raman, men davlat tili hokazo tarzidagi gaplardan ko'ra aniq real voqea va bu voqeani juda hali bugun juda katta bu iftixor manbai ekanligini kimdir anglagandir, kimdir anglamagandir, lekin yillar o'tadi va bu birinchi degan narsa o'sha birinchi marta. Endi biz bilamiz Alisher Navoiy orqali, Bobur orqali, asarlari orqali va bizni juda katta allomalarimizni yaratgan asarlari orqali dunyoda o'zbek tili degan bir til borligini dunyo biladi. Lekin dunyoni bu oliy minbardan, millatlarni oliy minbardan prezidentimizni bu tilda xitob qilishi, bu tilda mashvaratga murojaat qilishi juda jiddiy bir narsa. Bu siyosiy narsa emas. Ham tilini siyosatga kirib borganligi, katta dunyo jahoniy siyosatda o'zbek tilini ko'ringanligi, ham ayni paytda bizni davlatimizni davlat sifatidagi o'zini tilini deb o'sha yerda namoyish qilganliklari, jaranglatganliklari bu hammamiz uchun quvonarlik, faxrlik, iftixorlik bir ish bo'ladi. Haligi marshal do'stim, biz oldin general do'stim deb o'rganib qolganmiz, shuni qo'yib qarang, o'zbek tilim millatim, iftixorim mening. Yashin. Qarang, o'zbeklarning o'sha yerdagi yetakchisi Sardori. Turkiyada mana maqola chiqdi Hurriyat gazetasida. Bu baribir bizni millatimizni ruhiyatini, qadrini ko'tardi va butun o'zbeklarni qaysidir ma'noda yaktil qildi desak ham man ada til baribir birlashtiradi. Yana shuni ham aytish kerakki, Quddus, bu o'zbek tili turkiy tillar deymiz. Ichida turk tili ham bor, o'zbek tili ham bor, qozoq, qirg'iz, hokazo tillar bor. Lekin shu tillarning ichida bu tillarda 100 milliondan oshiq odam gapiradi, gaplashadi deyiladi. Lekin shu tillarning ichida eng yirigi, eng zabardasti va eng qadimiy yozuv an'anasiga ega bo'lgan adabiy til degan maqomni olgan til bu o'zbek tili. Va shu uchun mana Sabohdagi o'sha Jumhuriyatdagi turklar gazetasida alohida aytganki, Navoiyning tili bu Chig'atoy tili va Chig'atoy o'shunaqa aytilishi bor, shu uchun shunaqa deyilgan. Lekin o'sha bizning o'zbek tilimiz nazarda tutilgan. Shu o'zbek tili boshqa turkiy tillar uchun hammasi uchun ham etalon shaklidagi bir til hisoblanadi. Shu uchun bu tilni dunyoga chiqishi mutlaqo qonuniy aslida. Lekin shuni qonuniy narsani prezidentimiz qonuniylashtirdilar. Va buning uchun biz faqat xursand bo'lishimiz kerak. Eng qadimiy tillardan birimi, o'zi dunyoni olsak, masalan, Yevropani olaylik, Amerikani olaylik. O'sha Urxun Enasoyidagi tosh yozuvlarni olaylik. Bu bizning tilimiz, o'zbek tilini asl ildizlari eramizdan oldingi birinchi asrlarga, eramizni birinchi asrlarga borib taqaladi ildizlari deyiladi. Va bu yog'iga rivojlanib kelib, keyin bu yagona til bo'linib, har xil tillarga, qozoq, qirg'iz, hokazo tillarga ajralib ketgan, lekin baribir eng ko'p yozma manbaga ega bo'lgan turkiy tillar orasida yagonasi o'zbek tili. Eng yozma manbalari ko'p bo'lgan, yozma manbalarda dunyoga tafakkurini ko'rsatgan,
badiiy tafakkurini ko'rsatgan, aqliy tafakkurini ko'rsatgan va shu nimalarga dars qilgan yozma yodgorliklarda bu o'zbek tili bo'ladi va shuning uchun ham o'zbek tili tamoman tarixan ham va zamonamiz nuqtai nazaridan ham dunyo tili bo'lishga arziydigan juda ulkan beqiyos benazir bir til. Katta rahmat. Endi siz bilasiz, siyosiy sharhlovchilar biladi, o'sha Birlashgan Millatlar Tashkiloti bu jahon parlamenti deydik, o'ziga xos eng yuksak minbar, har bir davlat rahbari o'sha yerda chiqadi. Bu juda katta bir siyosiy ijtimoiy voqea bo'ldi. Biz hali uni to'la idrok etishga ulgurmagandirmiz, lekin bu bir millatni tilga bo'lgan munosabatini tubdan o'zgartirishga o'zgartirishi lozim bo'lgan ibrat bo'ldi. To'g'ri, biz ichimizda o'zimizcha bu e'lonni bunday yosak, bu e'lon deb endi Birlashgan Millatlarni oliy minbardan yangragandan keyin menimcha eng haligi yuqori bir martabaga ko'tarildi. Endi faqat biz o'zimiz shunga munosib bo'lishimiz kerak. O'zimiz bo'lish shu ma'nodaki, masalan, mana hozir bir o'zbek rahbar boshqa o'zbek rahbarga xat yozsa, o'zbekcha emas, boshqa bir tilda endi bo'lmas deb yo boshqadir yozadi. Lekin aslida tilimiz Birlashgan Millatlar Tashkilotini minbaridan butun jaranglab, butun siyosiy, gumanistik va boshqa-boshqa tushunchalarni mukammal bir shakllarda ifoda qilish quvvatiga ega bo'lgan bir til. Fitrat aytganidek, masalan, bir paytlar arab tilini bu tuyakashlar tili, sahroylar tili deb kamsitishgandi. Mana endi qarasak, biz arab tili dunyoni fan tiliga aylandi deganga o'xshagan fikrlarni esga oladigan bo'lsak, o'zbek tili tamoman fan tili bo'lgan va siyosat tili ham bo'lgan va buni biz prezidentimizning o'sha xitoblarida, nutqlarida aniq ko'rib turibmizki, har bir siyosiy tushuncha, har bir ijtimoiy tushuncha to'liq o'zini qamrovi bilan, to'liq o'zini mohiyatini namoyon qilishi bilan so'zlarda ifoda qilinib turibdi va bundan faqat biz iftixor qilishimiz kerak, xolos. Katta rahmat. Endi Zoom orqali bizni mana Farmon aka, boshqa hamkasblarimiz kutib turishibdi. Biz albatta hozir sizga so'z beramiz. Endi men bu siyosatchiga bir yuzlanmoqchiman. Mana hozir ko'rdingizku, bu shunchaki o'zbek tilida gapirishdi o'zi emas. Bu millatni ruhi bilan bog'liq, qadrini mustahkamlab qo'yish jahon miqyosida eng global muammolar 11 ta taklif prezidentimiz tomonidan ilgari surildi. U 11 ta taklif ham shu o'zbekona shundoq e'tirof etilgan ekanki, Fransiya, Germaniya, Polsha, Jenevadagi yuksak darajadagi u siyosatchilar, u ekspertlar, ular uncha-munchani tan olishi juda qiyin. To'g'rimi? O'shalar e'tirof etyapti. Demak, shu tilimizni qudrati endi bu yerga har kim o'zini dilidagi gapini ifoda etish uchun to'plangan. Shuning uchun marhamat, shu nutqdagi nimaiki bizni qalbimizga nima deydi, ta'sir qilgan bo'lsa o'sha haqida gapiramiz. Marhamat. Haqiqatan ham ustozimiz juda to'g'ri ta'kidladilar. Bizni umuman siyosiy tariximizda birinchi marotaba davlat tili o'zini tarixiy vazifasini bajargan kunda va bu tarixiy vazifa birinchi navbatda o'sha muhtaram prezidentimizning Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi nutqlari tufayli bo'ldi. Hozir endi Birlashgan Millatlar Tashkiloti to'g'risida gapiradigan bo'lsak, biz uni xalqaro universal tashkilot sifatida deb bilamiz va shunday deb o'rgatamiz yoshlarga. Endi Birlashgan Millatlar Tashkiloti har 10 yil, 15 yilda o'zini vaqti bor hisobot berib turadi. Ming yillik taraqqiyot bo'yicha bergan hisobotlarining birida men ko'zim tushdi. Aytiladiki, dunyoda dedi 1 milliardga yaqin odam dedi toza ichimlik suvini ichish imkoniyatiga ega emas ekan dedi. Yana o'sha hisobotga e'tibor bilan qaratdim. Aytiladiki, 760 million odam dedi to'yib ovqat yemaydi dedi. Har 7 sekundda dedi to'yib ovqat yemaslik natijasida bitta bolakay nobud bo'lyapti dedi. Yana bitta narsani men alohida qayd etmoqchiman. Dunyoda dediki, o'sha hisobotda o'zida 1 milliardga yaqin odam umuman ta'lim olish imkoniyatiga ega emas ekan. Qora kontinentda, Afrikani o'zida 36 million odam OITS kasalligiga chalingan va shu kasallik tufayli 40 million odam chin yetim bo'lib qolishi mumkin ekan. Bu 2010 yilgi berilgan hisobot. 10 yil o'tyaptiki, 10 yil o'tyaptiki. Biz mana xalqaro munosabatlarda juda ko'p ulug'liklarni kuzatyapmiz. O'sha demokratik o'nglanishlarni kuzatyapmiz. Shanxay hamkorlik
kengashi kengaytiryapmiz, tashkiloti Yevropa ittifoqi kengayib boryapti deymiz. Mana shunday holatlar bo'lishiga qaramasdan bu raqamlar bugungi kunga kelib kamaymadi. Aksincha, mana shu pandemiya tufayli yanada dolzarblashib, o'tkirlashib boryapti. Shu nuqtai nazardan olib qaraganda muhtaram prezidentimizni shu Birlashgan Millatlar tashkilotini 75-inchi sessiyasida qilgan ma'ruzalari butun dunyo siyosatchilari tomonidan uni ratsional mag'zi tufayli tashabbuslarni amaliy faktlar bilan isbotlanganligi tufayli va haqiqatdan ham shu holatlar dolzarb ekanligi tufayli e'tirof etilyapti. Bu birinchi navbatda O'zbekistonning o'sha tashqi siyosatda yana bir marta jahon siyosatiga ta'sir qila olishi mumkin bo'lgan davlat sifatida ekanligini namoyon etadi. Ikkinchidan, mana shu prezidentimizni bevosita mana shu kambag'alchilikni oldini olish masalalari bo'yicha tashabbuslari yoki bo'lmasam oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha qilayotgan tashabbuslari yoki yana yoshlar masalasiga e'tibor berdilar. Agar yana bu ma'ruzaga chuqurroq yondashadigan bo'lsak, mana shu analitik politolog tarixchi jamiyatshunoslarni o'rganishni boshladi. Bu avvalgi 72-ci sessiyada qilgan nutqlarni mantiqiy davomi, evolyutsion xarakterdagi bir o'sish desak ham bo'ladi. Chunki agar e'tibor bergan bo'lsak, o'sha paytda ham dunyoda 2 milliardga yaqin yoshlar borligini ta'kidlab, jaholatga qarshi ma'rifat tamoyilini oldinga surgan edilar va shu tariqa umuman yoshlar masalasiga e'tiborni kuchaytirish kerakligini ta'kidlagan edi. Endi ichki siyosatda mana hozir boshqa tahlilchilarimiz ham munosabat bildirishlari mumkin. O'zbekistonning eng asosiy davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri bu yoshlarga qaratilgan yoshlar siyosati bo'lyapti. Bu yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ta'lim bilan ta'limga jalb qilish, ta'limda o'sha demokratik islohotlarni joriy qilish bu to'g'risida soatlab, kunlab gapirsa bo'ladi. Lekin men bu yerda yana boshqa tomoniga e'tiborni qaratmoqchi edim. Birlashgan Millatlar tashkilotida prezidentimiz o'sha global muammolardan biri mana shu oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash to'g'risidagi chaqiriqlardan tashqari bunga bog'liq bo'lgan global ekologik problemani ham ko'tarib berdi. Orol bo'yi muammosi mana shu necha yildan beri O'zbekiston, nafaqat O'zbekistonni, nafaqat Markaziy Osiyoni, balki butun dunyoni problemasiga aylanganligini isbotlab, yana shu masala bo'yicha hamkorlikka chaqirdi. Va eng asosiysi, biz xulosa qilishimiz kerak, pandemiya davrida uncha birikamayotgan, uncha bir yaxlit bir konsepsiyaga ega bo'lmagan davlatlarni o'sha tashabbus bilan chiqdiki, ixtiyoriy majburiy kodeksini qabul qilish, xalqaro kodeksini qabul qilish. Bu tashabbusni mana rossiyalik ekspertlar ham bekorga koronavirusga qarshi mana hozir ko'rdik, shunaqangi tashabbus. Bu tashabbusni juda ham dolzarbligi to'g'risida gapirib o'tdi. Ikkinchisi, men yana bitta narsaga e'tibor bermoqchi edim. Kecha 2-3 kundan beri mana shu tahlillarga e'tibor berib boryapman. Bu eng asosiy masalalardan biri bu xavfsizlikni ta'minlash masalasi bo'lib qolaveradi. Vayronkorlik, beqarorlikdan tinchlik va bunyodkorlikka intilish tamoyilini oldinga surdi. Bevosita Afg'oniston masalasi bo'yicha yangidan-yangi tashabbuslarni yana ilgarilatdi. Chunki Afg'oniston agar biz qaraydigan bo'lsak, mana O'zbekistonning tashqi siyosati mana shu hozir ustoz aytdilar, umuman siyosat barobarida davlat boshqaruvi O'zbekistonning dunyoga tanilishi, mana harakatlar strategiyasi boshlangan davrni dastlabki kunlarini eslaydigan bo'lsak, O'zbekiston rahbari Markaziy Osiyoda yaxshi ma'nodagi geopolitikasida tektonik o'zgarishlarni boshlab berdi degan tahlillarni kuzatgan edik. Chunki aynan O'zbekiston rahbarining tashabbusi bilan 5 ta respublika shu qaytadan yaxlit bir fenomenga aylana oldi. Buni iqtisodiy, madaniy, diplomatik munosabatlarda kundan kunga kuzatib boryapmiz. Lekin Markaziy Osiyoni bir yagona tana deydigan bo'lsak, uni bir og'riqli qismi bor. Bu o'sha og'riqli qismi Afg'oniston bo'lib qolaveradi. Mana shu 40 yil avval boshlangan Afg'on mojarosi, ne afsuski, o'sha politbyuro deymiz, Brejnev davrida, Ustinov davrida, bu Gromyko, mana Suslov davrida o'sha siyosiy ambitsiyalar tufayli boshlangan edi bu. Mana shuni haligacha ham to'xtatishni iloji bo'lmayapti. Qanaqangi qilib to'xtatish mumkin? Bunga qanday munosabatlarni ishlab chiqishimiz kerak? Qanday qilib jahon hamjamiyatidagi bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan kuchlarni birlashtirish mumkin? Mana shunaqangi masalalar bevosita shu makonda katta geopolitik, geosiyosiy mavqega ega bo'lgan davlatning tashabbusi orqali amalga oshish mumkinligini so'nggi voqealar
ko'rsatyapti ve kechagi Birlashgan Millatlar Tashkilotida qilingan ma'ruza yana bir marta buni isbotladi. Endi bilasizmi, hamma narsaga xolis qarash kerak. O'sha tektonik o'zgarishlar dedingiz-ku. Endi bundan bir necha yillar avval odamlar to'yga boraolmasdi. Azaga boraolmasdi. 50 ming odamga fuqarolik berilibdi. Chegaradan o'tish bu dahshatli bir qiyinchiliklar edi. To'g'rimi? Muzliklar bor edi deyildi-ku. O'sha narsa bartaraf etildi-da. To'g'rimi yo'q, to'g'rimi? Mana shu o'nlab chegara postlarining ochilishi. Marhamat, marhamat, marhaboxon siz. Siz yaxshi bilasiz. Fuqarolik olgan. Chunki Quddus aka har safa meni munosabatga taklif qilardilar. Marhaboxon, yaxshi qarashlaringiz bor, yaxshi fikrlaringiz bor dedilar. Lekin davr, vaziyat meni bu dargohga kirishimga to'sqinlik qilar edi, chunki menda O'zbekiston fuqaroligini belgilab beruvchi pasportim yo'q edi. Aynan mana shu 2020-yil boshida prezidentimizni shaxsan tashabbuslari bilan 30 yillik O'zbekistondagi mana shu hayotimdan keyin menga fuqarolik berildi-da. Demak, bu men amaliy bitta tarzda men ko'rsatishim mumkin. Endi mana hozir biz bugun mana shu buyuk minbarda bu Birlashgan Millatlar Tashkilotining minbari, nufuz dunyoning eng nufuzli minbari va dunyoning eng nufuzli minbarida hozir yuqorida ustozlarimiz qayd etishgandek birinchi marta o'zbek tilida nutq so'zlandi. Bu juda katta g'urur. Men matbuotni kuzatyapman, ijtimoiy tarmoqlarni kuzatyapman. Dunyo o'zbeklari shunaqa bayram qilishyapti-da. Men ko'rib o'zim shunaqa faxrga to'layapmanki, dunyo o'zbeklari e'tirof etishyapti, O'zbekiston rahbari dunyoning eng nufuzli minbarida birinchi marta o'zbek tilida nutq so'zladi debdi. Bu biz uchun haqiqatan ham bayram. Hozir yana bitta narsani siz e'tirof etdingiz, Quddus aka, 11 ta amaliy taklif bilan, demak, dunyo siyosatdonlariga, dunyo ahliga prezidentimiz murojaat bilan chiqdilar. Lekin bu 11 ta taklifni dunyo qabul qildi. Aslidanda masalan qoraylik, men yonimdagi do'stimga bitta masalani olib chiqadigan bo'lsam, unga ma'qul kelmasa, u ma'qullamaydi. Ma'qullamaydi. Hatto eshitgisi ham kelmaydi. Nima uchun? Mana hozir yuqorida jurnalistlarimiz tayyorlagan lavhani ham ko'rdik. Butun dunyo e'tirof etyapti. Buni zamirida nima yotibdi? Demak, dunyo aholisining manfaatlariga mos bo'lgan takliflar bilan chiqildi-da. O'zbekiston rahbari dunyo aholisi manfaatlariga mos bo'lgan takliflarni bildira oldi va shuning uchun buni dunyo ahli, dunyo siyosatdonlari, dunyoning nufuzli tashkilotlar rahbarlari buni qabul qilishdi va chin dildan qo'llab-quvvatlashyapti-da. Chunki ularning manfaatlari bilan uyg'unlashgan holda edi. Haqiqatan ham bu 11 ta taklif hammasi osmondan olinmagan taklif va bu O'zbekistonda sinalgan har bittasi. Mana hozir siz aytgan, men o'zim hayotimdagi masalani aytib berdim. Yo, gender masalasini aytaylik yoki mana hozir Davron aka yuqorida aytib o'tdilar, oziq-ovqat aynan pandemiya sharoitida oziq-ovqat xavfsizligini bartaraf etish bilan bog'liq bo'lgan takliflardi. Mana karantin davrida men oliy ta'lim muassasasida dars berish bilan birgalikda mahallada o'sha uy boshqaruvi deymiz, ko'p qavatli uy boshqaruvining raisiman. O'zim istiqomat qilayotgan ko'p qavatli boshqaruv uyda kam ta'minlanganlar bor-da. Ularni hammasi davlat tomonidan muhofaza qilindi, hammasiga o'sha moddiy yordam ko'rsatildi-da. O'zim buni guvohi bo'ldim. Masalan, bu ham bitta amaliy, bu O'zbekistonda o'sha amalga oshirilganligi uchun bemalol amaliy taklif berildi-da. Keyin meni yana bitta quvontirgan narsa, hozir mana UNESCO'ning bosh direktori ham e'tirof etdi. Dunyoga mamlakatni tanitadigan omillar juda ko'p. Ana shu omillardan bittasi bu tarixiy shaharlar. To'g'ri. Va turizm. Mana aynan bizni tarixiy shaharlarimizdan biri, bizni o'sha faxrimizga aylangan, bizni g'ururimizga, iftixorimizga aylangan tarixiy o'sha Xiva shahrida xalqaro forumni o'tkazishga O'zbekiston tayyor ekanliklarini, demak, baralla ayta oldilar-da. Biz har bitta mamlakatimizni har bitta tarixiy shahrida mana shunday forumlarni o'tkazishga tayyormiz va biz dunyo bilan bu borada yuzlasha olamiz. Men har bitta taklif haqida soatlab gapirishim mumkin. Masalan, o'sha o'zbek tilida mana Gulnozaxon mutaxassis sifatida aytishlari mumkin. Rahmat, Gulnozaxon. Endi Abdulla Avloniy aytganidek, so'z beramiz, so'z beramiz. Gaplardan keyin bitta narsa esga tushyapti. Yaqinda bir juda jiddiy bir hujjat qabul qilingan. O'zbekiston fuqaroligini berayotganda albatta davlat tilini bilishi asosiy shart qilib qo'yilgan. Mana shunaqa qizlarimizni shunaqa chiroyli gapirishlarini eshitgandan keyin o'sha shart juda to'g'ri shart bo'lganligini
Endi men Marhaboxonning so'ziga izoh bermasam ilojim yo'q. Pasportlari boshqacha. Endi o'zimizni O'zbekiston nima deb atalardi bilmadim endi. Vaqtinchalikmi? Lekin fuqaroligi yo'q shaxs bu meni singlim. Birga dars beramiz. Juda otashin gapiradi. Mana shu yerdan kelib qaytib ketganda men juda ham ko'ynim cho'kib ketardi. Bu qizimizni ham albatta ko'yini cho'kardi-ya. Abu şu yerde yaşayaptı, şu yerde ders biri yaptı. Olima. Lekin kamsitilgan ekanda 51 ming shunaqa odamni qalbi to'ldida. Endi agar siyosat odamlarning hayotida ifodasini topmasa, u siyosat emas. Markaziy Osiyoda siz aytdingiz-ku, o'sha muzliklar erigandan keyin 50 million odam bemalol bordi keldi qilishga imkoniyat paydo bo'ldi. Buni ham hech qachon unutmasligimiz kerak. Keyin Gulnoz aka, men albatta sizga so'z beraman. Men bu yerda bizni Farmon Toshev boshchiligidagi ekspertlarimiz qarab turibdi. Farmon aka, bir o'zingiz bugungi Zoom'dagi mehmonlar nomidan bir o'zingizni fikringizni boshlab bersangiz, biz o'sha kechagi ruhda davom ettiryapmiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Avvalambor Zoom'da ko'ryapman, juda mana Kamilaxonni, juda katta-katta biz hamkasblarimni ko'ryapman. Men ularni oldida ko'p nima qilar bilmayman, lekin bitta narsani Quddus aka, Nizomiddin akani, mana Sharifaxon juda katta domillarim o'tiribdilar. Men avvalo hammalaringizga assalomu alaykum deyman. Bugungi davramizga xush kelibsizlar. Endi domillar juda chiroyli qilib tushuntirdi. Faqat men bu tilchilarni, adabiyotchilarni oldida Quddus aka nutqning bu jihatiga to'xtala olmayman, salgina tortinib iymanib turibman, lekin bitta siyosatchi sifatida bir narsaga baho bermoqchi edim. Kim mana shunda aynan minbarda dadil gapira olishi mumkin? Mana o'zingizda, agar ko'nglingiz to'q bo'lmasa atrofingizdagilardan, o'zingizning sog'lig'ingizdan, atrofingizdagi odamlardan sizga ishonishdan ko'nglingiz to'q bo'lmasa hech qachon dadil gapira olmaysiz. Mana ko'ryapsizmi prezidentimizni? Nima uchun dadil gapirdi? Kechagida ko'rdingizmi bu bundaqangi salohiyat bilan, yana o'zbek tilida mayli, u ishoralar mayli gapirib bo'llaringiz hammasini. Lekin o'zini tutib, har bir jumlani e'tibor bilan mana shunday mixday qoqib qo'ydi hammaga haliga qilib, dasturday qilibda. Nega? Sababi nimada? Birinchisi, orqasida turgan xalqiga ishondi. Ikkinchisi, odamlarni ishonchini sezdi o'zini siyosatiga, odamlar sezyapti deb. Nima uchun? Chunki sababi erk. Siz hali pasportni aytyapsiz. Kechirasiz, Quddus aka. Mana hozir ekranga chiqib, hali Facebookda ayrim narsalarni aytyapti, demokratiya yo'q deganlar. Bundan 5 yil 6 yil avval jaslik degan joyimiz bor edi. To'g'rimi? To'g'ri. Siz bilan biz unga guvohimiz-ku, do'stim. Bu 10 yil avval, 20 yil avval gapirganlarni olib qamab qo'ydik-ku. Bir og'iz gapirganlarni. Jaslikni tagi bilan qo'yib tashladik-ku. Gapirdiyapmiz, marhamat. Yana demokratiya yo'q, qanaqa demokratiya? Axir adashganlarni afv qilayotgan bo'lsak, to'g'rimi? Pasportlarni berayotgan bo'lsak, yoshlarni kecha kunduz xolagan odam xolagan o'qishga kirib, har kun bitta institut ochayotgan bo'lsak, misol uchun-da, maktablarni qaytarib joyiga qo'yib, ota-onalarning talabi bilan og'zimizdan chiqqan gapimizni davlatimiz rahbari qilib beryapti. Odamlar mana shunday ishonch bildirgandan keyin u yerda gapiryapti. Ikkinchi bir tomoni o'sha dadilligini men aytmoqchiman-da, nega mana shunday qabul qildi hamma? Chunki u kishi bu gapni aytguncha yuzlab mamlakat rahbarlari bilan juda chiroyli muloqot olib bordi. Atrofdagi qo'shnilar bilan, boshqalar bilan, hammasi bilan aka-uka do'st og'ani bo'ldi. Bilasizmi? Ularga ishontirdi O'zbekiston hamkor ekanligini, O'zbekiston ulardan manfaatdor ekanligini, ular ham O'zbekistonda manfaatdor bo'lish ishontirdi. Shuning uchun ham biz hozir endi o'zimiz bilgan televizorga chiqqan yoki nima deydi hali ijtimoiy tarmoqqa chiqqanlarni taniyapmiz. Butun xalq qo'lladi uni. Dunyoni xalqi demoqchiman-da. Demak, nima deydi haligi Nizomiddin aka master class o'tib berdi. Davlat rahbari Nizomiddin aka, bizning prezidentimiz dunyo rahbarlariga qanday qilib bugungi siyosatni, ikkinchidan ichida qarang-da, biror joyida O'zbekistonga yordam beringlar ey. Qanaqa odamsizlar degan joyi yo'q. Aksincha, O'zbekiston mana bu ishga qo'shiladi, mana bu ish bilan birgalikda qilaylik deb hammasiga hamkorlik taklif etilyapti. Ko'ryapsiz-ku haliglarni. Davlat rahbarlarini bittasini ustidan bittasi karasini sepadi, ikkinchisi yoqib beradi. Nimalar so'raydi, kimlar so'raydi? Mana shunday dadil biz ne burunlar o'tiribman to'g'risi. Mana shuning uchun ham bugungi davrani zo'r odamlarni yig'ib Quddusjon. Juda men o'ylayman hali biz bilmagan qirlarini aytamiz. Hali kerak bo'lsa bu haqida
Olug'itlarda Surxondaryo direktori aytdi-ku, biz kelyapsa nima talabalarga dars o'tamiz, master klass qilamiz deyapti bu narsalar. Men o'ylayman, ana shunday arzigulik bir yaxshi nutq bo'ldi deb o'ylayman bu narsadan. Endi hamma narsa gapirib yubordim. Yo'q, yo'q, hali ko'p gapirasiz. Siz doimiy men bilan endi birga olib boryaptilar. Boya hazillashib aytdim-ku, o'zim endi masofadan bo'ldi, o'zim ham olib boraveray dedilar. Biz hazillashib yuramiz Farvon aka, juda ham bir ajoyib inson. E'tirof masalasiga kelsak-da, men Afg'onistondagilarni o'sha boshqa ozodlik, boshqa har xil ommaviy axborot vositalarida chiqishlarini ko'rdim-da. Shunchalik bizdan minnatdor, mamlakatimiz rahbaridan minnatdor. Ular hozir o'sha qarama-qarshi tomonlar o'tirib, ular tinchlikni, farovonlikni his qilyapti. Men qarama-qarshi tomonlarning fikrini ham eshitib xursand bo'ldim. Biz charchadik deyapti, bizga tinchlik kerak. Bizga O'zbekistonga hech qachon hech kim xavf solmaydi, biz bunga yo'l qo'ymaymiz debdi. Lekin bunga qarshi kuchlar turdi-ku. Shu paytgacha to'g'rimi? Siz bilan biz buni ichimizdan bilamiz. Mana endi agar u yerda tinchlik bo'lsa, mana global nimaga tan olmayapti? Biz to'g'ri Hind okeaniga chiqsak, hali konteynerlarimiz kecha iqtisodchi aytgan 2 barobar arzon bo'lar ekan. Afg'onistonda endi yarim ancha o'zbeklar, Navoiy o'sha yerda, Bobur o'sha yerda kecha aytdik. Tarixiy shaharlar biz juda ham tez o'zi do'stmiz. Hech kim rahna solmasa, haqiqatda ahil bo'lib ketamizda. Endi Gulnozaxonga so'z berib, keyin Komilaxon, mana bularga navbat bilan biz iltimos qilamiz. Marhamat. Abdulla Avloniy bobomiz aytgandek, millatning borlig'ini ko'rsatadigan oynai jahoni bu ona tili va adabiyotidir. Darhaqiqat, ona tili insonning ruhi, millatning borlig'ini ko'rsatib beradi. Chunki ona tilini biz onaga qiyoslaymiz, ona vatanga qiyoslaymiz. Shuning uchun ona tilimizni onadek aziz qilib asrab avaylashimiz kerak. Har bitta inson o'zi bu nima bilan biz javob bera olamiz? U avvalo shu Prezidentimiz aytgandek, oiladan boshlanadi. Oilada o'zi ota-ona, oilada bolasi bilan o'zini ona tilida gaplashish kerak. Boshqa tillarni ham bilish kerak, lekin albatta, ona tilini yo'qotmaslik uchun. Mana hozirgi sharoitda ham ko'rib turganimizdek, Ismoil Gaspirovskiy aytgandek, millatni bu ikki ustuni bor. Uning dini va tili. Shu ikkalasidan birini olsang, shu millat tanazzulga uchraydi degan. Bu nima degan? Buni juda ham biz o'ylashimiz kerak. Mana hozirgi paytda ingliz tili, rus tiliga juda ham katta e'tibor beriladi. Bu juda ham zo'r, chunki dunyo miqyosida o'zimizni, siyosatimizni, o'zimizni, adabiyotimizni, borimizni boshqa millatlarga ko'rsatish uchun, lekin ona tilimizni evasiga bo'lish kerak emas. Mana har doim mana shu ona tiliga davlat tili berilgan bayram arafasidagina biz shu bayramda tilimizni eslayapmiz-da, boshqa safar esimizdan chiqarib qo'yamiz. Uni har kuni, har tunda prezidentimiz aytgandek, shunchalik mashaqqatli yo'lni bosib o'tib, bizning millatimizni, ota-bobolarimizni orzusi bo'lgan shu o'zbek tilida shular so'zladimi? Shuni biz ko'z qorachiqdek asrab o'z ona tilimizni boshqalarga yetkaza olish kerak. Bunda biz mana ona tili adabiyot o'qituvchilarni juda ham katta oldiga qo'ygan vazifasi. Bu nimadan iborat? Masalan, maktabda mana kirdi o'qituvchi darsga 40 ta o'quvchi o'tiribdi. Har doim 5 ta 6 ta o'quvchidan so'rayapti-da biladigan narsa. Qolganlarni so'z erkinligiga qo'ymayapti. U masalan shu badiiy asar haqida o'zini fikrini aytyapti. Seni fikring noto'g'ri deb uni qoralab tashlab, shu yo'lni tutmaslik kerak. Har bitta bolani fikrini erkin tinglay olish kerak. Uni mustaqil o'qishga. Mana hozirgi sharoitda ham pandemiya sharoitida shunaqangi sharoitlar yaratildiki, hamma o'z ustida ishlayapti, o'qiyapti. Bu avvalo shu o'qituvchi sinfdan tashqari mustaqil ta'limlarda bolaga o'qitib, o'sha bolani fikrini tinglay olish. Mana prezidentimiz hamma narsani o'zlari boshlab berib, yo'l ochib berdilar. Mana departament ochilishi, o'zbek tili bo'yicha hamma narsa, lekin uni natijasi qani? 3 yil bo'lyapti, 4 yil bo'lyapti, hamma narsa ochildi. Bo'ladi, bo'ladi, lekin uni ko'z ochishimiz kerak. Har yili aytamiz, har bitta rayonda hokimlari chiqib, mana ko'chalarda aylansin. Mana e'lonlarda, peshtaxtalar har safar aytiladi, shu 21 oktyabrda. Lekin uni natijasi qani? Qachon biz o'zimiz ozgina shu mana prezidentimizni berayotgan bizga shunchalik narsa, mana ishlayotganimizda oyligimizni uyda o'tirib oldik-da, shuni vijdonan qachon biz yuzaga chiqaramiz? Ozgina vijdonan biz ham o'shalardek tinib tinchimaydi. Masalan, o'xlab qayor u yer Turkiyaga ketdi, boshqa joydan keldilar, yana mana bu yoqda Xorazmga, Buxoro, har bitta mana insonni
hayoti uchun ular jon kuydirib vijdonan ishlayapti. Lekin qani bizda natija? Ura-urachilik, boshqa nimalar ham hali ham qachon shularga nuqta qo'yiladi? Chunki har bitta rahbarni shu yerga san loyiqsan deb qo'yildimi, uni rezultatini, natijasini berish kerak bo'lgan paytlar keladi. U gapirilyapti, o'zbek tilimiz aytilyapti. Lekin uni asrab avaylash haqidagi yana ham kengroq nimalar bo'lishini xohlardik-da. Gulnoza xon bilan kecha ham gaplashdik. Bu qizimiz doim jasorat bilan o'zbek tilini qadr qimmati uchun kurashib keladi. Albatta har bir millatga mansub bo'lgan o'zining onatimni bilishi o'zi qonuniy shart bo'lishi kerak. Chunki bu tabiiy masala, har bir millat o'zini ona degandan keyin shu onasini tan olish kerak. Keyin yana aytingchi, to'rtta tilni bilsa yaxshi. Hozir so'z beramiz, bularni ham kutaylik. Endi to'g'ri aytdingiz. Endi bahona bo'lmaydi. Endi mana so'nggi nuqta qo'yildi. Bundan keyin ham agar mas'ullar bu ishni paysalga soladigan bo'lsa, biz buni munosabatda ochiq-oshkora muhokama qilamiz. Endi Zoom'da agar kimda fikr bo'lsa, marhamat. Komilaxon, marhamat, marhamat. Bu yerda so'z so'rashyapti. Navbat bilan hammaga biz so'z beramiz. Marhamat. Birlashgan Millatlar Tashkilotining nufuzli minbaridan prezidentimizning nutqlarini qashqadaryoliklar ham juda katta bir quvonch bilan kutib olishdi. Faxrlanib, g'ururlanib kutib olishdi. Sababiki ular aytishyaptiki, endi dunyo lug'atida yangi bir so'z paydo bo'ldi. O'zbekiston tashabbuslari degan bir tushuncha paydo bo'ldi deb aytishyapti. Qarang, mana shu O'zbekiston tashabbuslari bugun dunyoni taraqqiyotiga, dunyoni rivojiga juda katta hissa qo'shyapti. Bu yerda mana davramizda ishtirok etayotganlarning hammalari ta'kidladilarki, haqiqatdan ham tarixiy voqea bo'ldi deb. Haqiqatdan ham tarixiy voqealigi shundaki, birinchi marta mana shu Birlashgan Millatlar Tashkilotining sessiyalari tarixida nutq o'zbek tilida bo'ldi. Shu nutqni o'zbek tilida eshita turib, hayolimdan o'tdiki, Erkin Vohidovni ona tilim o'lmaydi degan satrlari bor edi. Men aytdimki, Navoiy hazratlarida ham ruhlari shod bo'ldi dedik. Demak, o'tgan ajdodlarimizning ruhlari shod bo'ldi. Yana shuni alohida ta'kidlash kerakki, mana biz hozir Qashqadaryoda 770 ta mahalla bor. Mana shunday bir texnikali pandemiya sharoitida tahlikalarsiz, silsilalarsiz o'tildi. Sababiki sharoit bo'ldi. Ya'ni prezidentimizning 20 apreldagi qarorlari bilan Saxovat va ko'mak umumxalq harakati aynan shu ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qatlamlariga juda katta yordam berdi. Shuning uchun ham prezidentimiz mana shu Birlashgan Millatlar Tashkilotida shunday bir taklifni ilgari surdilarki, ya'ni o'sha pandemiya sharoitida davlatlarning ixtiyoriy majburiyatlari to'g'risidagi xalqaro kodeksni qabul qilish, ishlab chiqish haqidagi taklifni ilgari surdilar. Endi qarangda, bu taklifni berish uchun ham o'sha qudratli davlatning jasoratli rahbariga mana shunday bir taklifni bera olishi mumkin deb o'ylaymiz. Chunki O'zbekiston mana shunday pandemiya sharoitida silsilalarsiz o'ta oldi. Demak, bu ham juda ko'p mamlakatlarga ibrat bo'ldi. Mana shu O'zbekiston tajribasidan ham ko'p davlatlar andoza olishdi. Bir so'z bilan aytganda, kechagi sammit mamlakatlarimizni taraqqiyotiga, rivojiga hissa qo'shadigan tashabbuslar ilgari surildi. Katta rahmat, marhamat, marhamat, hurmatli ekspertlar. Har kim endi bu yerga biz o'zi jamoatchilik fikri bosh muharriyati shunaqa deb ataladi. Bu ham prezidentimizning qaroriga asosan tashkil etilgan jamoatchilik, nafaqat rahbarlar. Jamoatchilik chiqib erkin fikrini bildirsin. Kecha men faxr bilan aytdim, 75-chi sessiyada so'z erkinligi ortga qaytmas darajada jarayonga aylanganini e'tirof etdilar. Bu ham lekin bizning o'zi eng katta yutug'imiz, shu hamma narsa oshkoralikdan boshlanadi. Marhamat. Bu yerda mana shu davlatimiz rahbarining nutqlari tarixiyligi ekanligi alohida ta'kidlab o'tildi, o'zbek tilida bo'lganligi. Yoki bo'lsa, uzr, hozir reklama vaqti bo'pti. Siz yanada yaxshiroq tayyorgarlik ko'rib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Ataylab emas. Marhamat.
Merhamet, merhamet. Sizki bu yerda yuqorida juda to'g'ri ta'kidlandi. Haqiqatda ham davlatimiz rahbarining nutqlari tarixiy voqea bo'ldi. Bu avvalambor o'sha o'zbek tilida bo'lganligi yoki bo'lmasam o'sha 11 ta taklif bilan tashabbus bilan chiqqanliklari. Bundan tashqari o'sha butun dunyodagi nafaqat o'zbek xalqi, O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, balkim butun dunyo xalqlari manfaati nuqtai nazaridan o'sha takliflarni ko'tarilganligi va butun dunyoda mana shu muhokama qilinganligini ham asosiy sabab lardan biri har bitta o'sha davlat fuqarosi va har bitta oilaga daxldor bo'lganligi uchun ham bu nutq o'sha butun dunyo tomonidan iliq kutib olindi va juda ham keng miqyosda muhokama qilindi. Bundan tashqari men yana mana shu yerda alohida ta'kidlab o'tmoqchi edim. Nafaqat o'sha O'zbekiston Respublikasidagi barcha xalqlarimizni manfaat nuqtai nazaridan balkim xotin-qizlar nuqtai nazaridan ham juda ham bir katta ishlar amalga oshirilayotganligini o'zlarining o'sha nutqlaridagi gender tenglik masalalarini ta'minlash mamlakatimizda yoki bo'lmasam xotin-qizlar va bolalarni majburiy mehnatdan ozod qilish yoki ularni bartaraf qilish masalalarini alohida ta'kidlab o'tdilar. Bu yerda yana bir narsaga e'tibor berdim. Hozir har bitta o'sha nutq so'zlagan, muhokama qilayotgan ekspertimizni gaplarida jon bor, chunki mana shu mamlakatimiz rahbari ilgari surayotgan har bir taklif asosida, tashabbus asosida bizning mamlakatimizda amalga oshirilgan ishlar yotibdi. Asosi bor demoqchiman. Amalda-da. Amalda bu narsa bajarilgan. Masalan, oddiygina mana bizning mamlakatimizda xotin-qizlar gender tengligini ta'minlash masalasi ustuvor ahamiyatga ega bo'lgan masalalardan biriga aylandi deb alohida ta'kidladilar. Mana shu narsalarni agar biz mamlakatimizda amalga oshirilgan misollar bilan, faktlar bilan tahlil qiladigan bo'lsak, avvalambor mana 2019-yil 2-sentyabr kuni mamlakatimiz xotin-qizlar va erkaklar gender tenglikni ta'minlash bo'yicha O'zbekiston Respublikasining 562-sonli qonuni qabul qilindi. Bundan tashqari, o'sha 2019-yil 2-sentyabr kuni bizda xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish bo'yicha qonun qabul qilindi. Biz uchun bu tarixiy voqea bo'ldi. Mana juda ko'p yillar davomida tarixga e'tibor beradigan bo'lsak, gender tenglik to'g'risidagi qonun tugul, mana shu haqda gapirishga qo'rqilgan. Umuman gender haqida gapirilmagan. Hattoki bu narsa noto'g'ri tushunilgan. Agar gender masalalari ilgari surilsa, xotin-qizlar o'zini shu manfaatlarni noto'g'ri tushunadi, erkaklarni mensimay qo'yadi deilgan bir stereotiplar mavjud edi. Lekin mana shu narsalar oxirgi 4 yilda olib borilgan juda ham bir chuqur islohotlar natijasida xotin-qizlar manfaatlarini himoya qilish, ularni qonun huquqlarini ta'minlash maqsadida juda ham katta ishlar amalga oshirilganligining bir isbot sifatida aytmoqchiman. Nafaqat qonun qabul qilindi. Hozirgi paytda mana shu O'zbekiston Oliy Majlis Senati qoshida gender xotin-qizlar va gender masalalar bo'yicha qo'mita tashkil qilindi. Qo'mita huzurida gender masalalar bo'yicha komissiya tashkil qilindi. Bu komissiyasi hozir komissiya juda ham faol amal o'sha ishlarni amalga oshiryapti. Nima maqsadda? Masalan, har bitta tashkilotda gender tenglik masalalari bo'yicha maslahat kengashlari tashkil qilindi. Har bir tashkilotda masalan, xotin-qizlarni lavozimga qo'yish, ularni maoshlari bo'yicha masalan, erkaklar bilan bir xil maoshni tenglashtirish, xotin-qizlarga ish sharoitlarini ta'minlash, mana shunga o'xshagan juda ko'p masalalar bo'yicha xotin-qizlarning huquqlarini himoya qilish borasida juda katta ishlar amalga oshirilyapti. Yoki mana shu mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ishlarga bir e'tibor beradigan bo'lsak, mana o'tgan yil bizda Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga, Senatga saylovlar amalga oshirildi. Biz mana shu faktlarga e'tibor beradigan bo'lsak, biz 137-chi o'rinda 28-chi o'ringa ko'tarildik shu masalada. 137-chi o'rindan 28-chi. 150 nafar saylangan deputatlardan hozirgi kunda 48 nafar, ya'ni 32% xotin-qizlarni tashkil etadi. Yoki Senatda 25%ga mana shu xotin-qizlarni qamrab olingan darajada o'sha o'zlarining lavozimlarini senatorlar egallashdi. Bundan tashqari yana bir faktlarga e'tibor beradigan bo'lsak, mana 2016-yilda rahbarlik lavozimlarida o'tirgan ayollarimiz atigi bizda 7% tashkil etgan bo'lsa, mana 2020-yilda 12%ga ko'tarildi bu masala. Hozirgi kunda jamoat tashkilotlarida, umuman vazirliklarda, o'sha rahbarlik lavozimlarida faoliyat olib borayotgan xotin-qizlarimiz 1400 nafardan oshib ketdi ularning soni.
Bundan tashqari hozir mamlakatimizda mana shu nafaqat o'sha gender tenglikni ta'minlash masalasida, balki o'sha tazyiq va zo'ravonlikdan xotin-qizlarni himoya qilish masalasida ham juda ham katta ishlar amalga oshirilyapti. Oldingidek masalan, o'sha tazyiqqa uchragan, zo'ravonlikka uchragan ayollarimiz ezilib siqilib o'tirmaydi. Hozir borib to'g'ridan-to'g'ri murojaat qiladi, ularga himoya orderlari beriladi va ular o'sha davlatimiz tomonidan himoyaga olingan. Juda ko'p ularni himoya qiladigan tashkilotlar ochildi. O'zingiz ham xabaringiz bor, bu yerda muhokama qilganmiz. Rehabilitatsiya markazlari, o'sha xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish markazlari, yoki bo'lmasa xotin-qizlarni bandligini ta'minlash bo'yicha tadbirkorlik markazlari. Mana shu masalalar juda ham katta ahamiyatga ega bo'lgan masalalar va mana shu bitta gap bilan prezidentimiz bizda gender tengligi masalalar ustuvor ahamiyatga ega bo'ldi deyilgan masalan tagida juda katta amalga oshirilgan ishlar yotibdi. Rasmiy Birlashgan Millatlar tashkilotining minbaridan turib bunaqa gapni gapirish uchun amaliy asos bo'lish kerak. Ularni tahlilchilari bor, o'zimizning ichimizda ham tashqari qanaqa amaliy qonun qabul qilding deydi. Mana Dilara Omxonga so'z bermoqchiman. Shu yaqin yillargacha da men ko'p gapiraman shu o'qituvchilarni yomon ezib keldiga, ko'cha supurtirdik. Bolalarni eksploatatsiya degan sovetcha bir so'z bor. Shafqatsizlarcha endi 5-sinf sinfdanmi paxtaga chiqardi, ha, to'g'rimi? Shifokorlarni ham ko'p tanqid qilishadi, noto'g'ri. Ko'cha supurishadi, daraxt oqlashadi. Bu mana o'zingiz aytdingiz, Marhaboxon, pul yig'ib berardi bular. Mana yaqin 5 yil 6 yil oldin paxtaga bormasligi uchun pul yig'ib berardi. To'g'rimi yo'q gapim noto'g'rimi? Har birta o'qituvchi paxtaga bormaslik uchun, paxtaga bormasa, boradigan bo'lsa, bu yerda auditoriyada talaba qolib ketadi. O'shaning uchun paxta oilasi qolib ketadi bu yerda. O'shaning uchun o'sha naryoqdagilarga pul yig'ib berilardi buni. Hech kimdan qo'rqmaymiz. Mana shular bartaraf etilganini ham shuning uchun minbardan aytiladi. Bo'lmasa ular hammasini ko'rib bilib turibdi. Hozir bu haliga bunaqa zamonda chek-chegara yo'q. Marhamat, uzr. Quddus aka, haqiqatan ham hozir mana shu yerda beriladigan fikrlarni barchasi oltinga teng. Men aytib o'tmoqchimanki, Birlashgan Millatlar Tashkilotining katta minbarida muhtaram prezidentimiz tomonidan mintaqaviy va global masalalarni O'zbekiston tashabbuslarini ahamiyati beqiyos bo'ldi. Haqiqatan ham hozir aytayotsiz, o'zbek xalqini ezgu niyatlari, orzu umidlari, ularning muammolarini o'zlarini g'oyalari bilan tashabbuslar bilan ko'rsatib bera oldilar va mana shu tashabbuslarni yechimini topishda, muammolarni yechimini topishda o'sha barcha millatlarni, barcha mamlakatlarni birlashishga chaqirdilar. Chora tadbirlarini birga belgilashga chaqirdilar. Bu ham juda katta ahamiyat kasb etadi. Haqiqatan ham o'sha muhtaram prezidentimizni o'sha katta minbarda turib bergan fikrlari o'zini chuqur mulohazaligi bilan hamda o'zini o'sha amaliy ruhiyati bilan juda katta iz qoldiryapti. O'sha O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi fraksiyasidagi hamda parlamentdagi deputatlarimizni barchasi buni biz juda jon-jondan nima desam ekan, o'sha ularni ijtimoiy iqtisodiy muammolardagi yechimlarni topib berishdagi fikrlarni biz barchamiz qo'llab-quvvatladik. Haqiqatan ham bugungi kunda parlamentda mana bugun ertalab muhtaram prespikerimiz Nuriddinjon Muhiddinxonovichda boshchiliklarida juda katta bir yig'ilish o'tkazilib, deputatlar bilan birgalikda ana shu nutqqa munosabat bildirdik. Shunday chiroyli fikrlar kelyaptiki mana shu yerda. Haqiqatan ham parlamentda juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Mana shu parlamentdagi o'zgarishlarni muhtaram prezidentimiz o'sha katta minbarda turib ayta oldilar. Mamlakatimizni ichki va tashqi siyosatdagi muammolarni hal etishda hukumat soatlari hukumat eshituvlar tashkil etilyapti. Yoshlar parlamenti tashkil etildi mana. Bu albatta bizni o'sha O'zbekistonimizda juda katta o'zgarishlarni bo'layotganidan dalolat beradi. Bundan tashqari mana o'sha yerda kambag'allikni qisqartirish borasida qancha fikrlar aytib o'tildi. Bizning mamlakatimizda mana hozir opaxonimiz bu so'z olaman deb o'tiribdilar. O'sha bizning mamlakatimizda birinchi marta mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi tashkil etildi. Haqiqatan ham juda to'g'ri aytdingiz. Bundan bir oldingi orqadagi yillar, bir nima desam, 10 yil orqadagi yillarga qaraylik, mayli 5 yil deylik, deputatlarga ham bunchalik erkinlik berilgan yo'q edi. Yoki bo'lmasa o'sha maktab o'quvchilarini darsini qoldirib paxtaga chiqarish, oyoqda oyoq yalang, sovuqda qanchalar ezilib o'sha 22 dekabrgacha ham paxta terish davrlari bo'lgandi. Qarang, qanaqa imkoniyatlar yaratib berilyapti muhtaram prezidentimiz tomonidan.
Bu albatta tahsinga loyiq. Buni biz bugun faqat munosabat bildirmaymiz. Bu 11 ta bundan tashqari juda ko'p tashabbuslar orqali biz mana shu nutqqa biz yillar davomida munosabat bildirib borishimiz mumkin. Bularni har bitta tashabbus bitta mavzu. To'g'ri, bitta asar. Buni zamirda qanchadan qancha fikrlar yotibdi. Qanchadan qancha biz oldimizga qo'ygan vazifalarimiz yotibdi. Vazifalar bor, albatta. Bu vazifalarni amalga oshirishda biz yakdillik bilan harakat qilishimiz kerakligini aytib beryaptilar. To'g'ri. Chunki bu mayli hozir buni keyinchalik maxsus dastur asosida buni yoritib boramizda o'shanda biz ko'proq vazifalarimiz haqida keyin bitta qimmatli fikrda aytdingiz. Bu mamlakatimiz rahbari o'zbek xalqini nomidan takliflar o'zbek xalqini nomidan ilgari surildi, ular butun xalqimizni nomidan. To'g'rimi yoki noto'g'rimi? Bu o'zbek xalqini dunyo qarashini ifoda etadi. Mana o'sha u yerda hech kim kambag'alchilik to'g'risida boshqalar gapirmadi. Yashirishadi, bizda unaqa kambag'alchilik yo'q, lekin 1 milliard odam hozir mana shu pandemiya tufayli 700 million, 1 milliard odam qashshoqlik, kambag'allik darajasiga tushib qoldi-da, mana qo'limda materiallar. Endi buni tan olmasdan, ya bizda hammasi yaxshi, har xil ilgari surilyaptiki, endi bunga qarshi birgalikda kurashaylik deb. To'g'rimi? Chunki uni tan olmaslik bilan u kambag'al yo'qolib qolmaydi. O'zimizda ham bor, butun dunyoda ham bor. Istagan mamlakatda millionlab kambag'allar bor, 1 milliard odam qashshoqlik, kambag'allik holatiga tushib qolgan bo'lsa. Ma'lumki 2015 yilda mana shu Birlashgan Millatlar Tashkilotining tarixiy sammitida 17 ta barqaror rivojlanish maqsadlari qabul qilingan. Mana shu 17 ta barqaror rivojlanish maqsadlarida birinchi asosiy masala kambag'allikni qisqartirish. Kambag'allikni va qashshoqlikni har qanday holatini 2030 yilgacha borib tamomila qisqartirishga masala qo'yilgan. Bizi O'zbekiston Respublikasida ham aynan mana shu 15 yildagi sammitdan keyin Vazirlar Mahkamasining 841 son qarori qabul qilindi. Mana shu 841 son qarorda mana shu 17 ta barqaror rivojlanish maqsadlarini ta'minlash bo'yicha juda ko'p ishlar amalga oshirilishi, mutasaddi vazirlik tashkilotlari tomonidan ularning oldiga ko'p masalalar qo'yildi. Aynan kechagi 75-chi sessiyada ham aynan shu kambag'allikni qisqartirishga to'xtalganligi ham bu bir tarixiy voqea deb bilamiz, chunki ayniqsa mana pandemiya davrida yana ham aholimizni nochor, kambag'al, ehtiyojmand qatlami, kam ta'minlangan qatlamida qiyinchilik bo'lganini hammamiz ham bilamiz, bu hech kimga sir emas. Aynan shu maqsadda temir daftarlar yaratilishi, ayollar daftari, yoshlar daftari yaratilishi, aholi bilan manzilli ishlash haqida ham aynan mana shu kambag'allikni qisqartirishga qaratilgan O'zbekistonda olib borayotgan siyosatni ilk qadamlardan deb o'ylaymiz va aynan mana 11 ta taklif haqida ko'p gapirildi. Men yana buni takrorlamoqchi emasman, lekin aynan kambag'allikni qisqartirish bo'yicha navbatdagi Birlashgan Millatlar tashkilotining nimasida keyingi navbatdagi sessiyasida ayniqsa kambag'allikni qisqartirishni eng asosiy masala deb belgilashimiz kerak degan taklifni ham ilgari surdilar va aynan O'zbekistonda bu yo'lda qanaqa ishlar olib borilayotganligi haqida to'xtaldilar. Jumladan aholini shu ehtiyojmand qatlamini kambag'allikdan chiqarish maqsadida ularga qo'shimcha ish yaratilishi, tadbirkorlikni rivojlantirish, ularda kasbga bo'lgan kasb hunarini o'rgatish, yangi kasblarni o'rgatish hamda investitsiya va biznes muhitini yaxshilash hamda zamonaviy infratuzilmani barpo etish masalalari bilan biz kambag'allikga qarshi kurash olib bormoqdamiz deb e'tirof etib o'tdilar. Endi buni hali biz xolis chuqur tahlil qilamiz. Bugun endi asosan nutdagi takliflarga bu borada muammolar ham bor, biz o'zimiz bilamiz. Eng muhimi bu jarayon boshlangan. Mana yana bitta xabar, katta yettilik, balshaya semyorka deydi. Kambag'al mamlakatlarning qarzlarini yengillashtiradimi? Bugun 25 sentyabr kuni katta yettilik mamlakatlari Buyuk Britaniya, Germaniya, Italiya, Fransiya, AQSh, Kanada va Yaponiya moliya vazirlari ishtirokida onlayn konferensiya bo'lib o'tadi. Xabarga ko'ra, mana endi shu kambag'al mamlakatlarga qarz majburiyatini yengillashtirish bo'yicha tashabbus muhokama qilinishi kutilmoqda. Demak, bu juda katta global muammo. Qolaversa, buni ham bilib qo'yish kerak. Bu yil ishlab chiqarish jahon yalpi ichki mahsulotini ishlab chiqarish 5%ga kamayar ekan, lekin kelasi yil 5.5%ga o'tish kutilmoqda ekan. Endi
Arif Toxtash bir şairlerden, bir siyasetçilerden işitsek, hemen özünü yapıp var. Ne dediniz Nizam Direkki? Merhamet. Assalomu alaykum hurmatli. Mana shu dasturimizda ishtirok etayotgan aziz do'stlarimiz va mana shu bir chiroyli suhbatni mavzu qilib olinganligini boshim osmonda bo'lyapti. Chunki prezidentimiz o'zlaringiz shohidsizlar renessans degan so'zni bevosita so'zlarida aytib o'tdilar. Renessans bu uyg'onish demak. Mana shu ko'nglimdan o'tkazgan bir kechinmalarimni mana shu nutqda prezidentimizning nutqlaridan kelib chiqib dunyoning qancha-qancha aholisi, qancha-qancha siyosatdonlari munosabat bildirib turganida mening ko'nglim nimaga munosabat bildirmasligi kerak degan bir kechinma o'tdi va ko'nglimdan o'tkazgan bir ikki abzats, uch abzatslik fikrimni bayon etmoqchiman agar ruxsatingiz bilan. Marhamat. Bu so'z mening yuragimda tug'ilgan bugungi kayfiyatim ifodasi. Ayni kayfiyatimni kengroq ta'riflamoqchi bo'lsam, bir zum men o'z ko'nglimning so'zlarini qog'ozga tushirib turuvchi dastyoriga aylanib qolaman. Xo'sh, aslida u nima demoqchi? Quloq tutaylikchi. Muhtaram prezidentimiz Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi 75-chi sessiyasida ishtirok etib, mening onam tilida nutq so'zladi. Men bu til orqali dastlab onamni, otamni, odamni va nihoyat olamni taniganman. Qo'yavering, kim nima desa deyaversin. Men mana shunday buyuk xalqqa mansubman. Mening turkiy tilim dunyodagi barcha tillarning otasi hisoblanadi. Bu so'zimga shubha bildirguvchilar xolis nazar ila o'tmishimni ko'zdan kechirsin. Dunyolarga dars bergan ajdodlarimdan qolgan meroslarni muk tushib o'rgansin. Hech ikkilanishsiz aytishim mumkinki, muhtaram prezidentimiz ta'kidlab turganidek, navbatdagi milliy renessans sari kecha ilk va dadil qadam tashlandi. Jahoniy minbarlardan turib o'zbek tilim jarangladi. Mening nazarimda kul tagida ko'rinmay turgan qor yana yuz ochdi. Olamning ko'zi bu nurdan qamashgani rost. Bu kunlarni orzu qilib o'tgan jadidchi bobolarim ruhi bilan beixtiyor xayolan suhbatga kirishaman. Sen chindan ham baxtlisan. Buni bilasanmi? Albatta bilaman, bobojon. Kelgusi rejalaring bormi? Ular qanday? Bu savol oldida dovdirab qolaman. Tilimga hech bir so'z kelmaydi shu onda. Hozircha mening berajak javobim o'rnida 3 nuqta turibdi xolos. Mana shu 3 nuqtaning o'rnida barchamizning ulug'vor maqsadlarimizni bir nuqtaga jamlaydigan so'z topmog'im kerak. Axir bobolarimizning asosli savollari javobsiz qolmasligi lozim. Zero vatanni sevmoq iymondandir va qolaversa qalblarimizni qamragan mana shu sevgining kuchini ko'rsatmoq fursati yetdi. Xo'sh, siz aytingchi, jadidchi bobomning javobsiz qolayotgan savoliga munosib so'z bormi? Xayriyat topdim. Kelgusidagi rejalaring qanday degan o'sha keskir savolga javob topdim oxiri. Uyg'onaman, bobojon, uyg'onaman. Axir renessans bu uyg'onish degan-ku, vatandoshlarim. Katta rahmat. Qudus aka, shunga bittagina qarsoqchalik, shunchalik ajoyib fikrlar aytildi-da. Rahmat sizga. Endi hali vaqtimiz bor, xudoga shukur. Mana bu Zoom orqali bog'lansak, ular ham kutib o'tirishibdi. Biz endi auditoriyamizni kengaytirib boryapmiz. Marhamat, kim tayyor bo'lsa marhamat. Opaxon qo'l birinchi bo'lib qo'l ko'tardilar. Marhamat. Keyin sizga so'z beramiz. Kuni kecha Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 75-chi sessiyasidan muhtaram yurtboshimizning so'zlagan nutqlari bugungi kunda har bir yurtboshimiz tomonidan qizg'in muhokama va munosabatlarga sabab bo'lmoqda. Bugun Samarqand shahridagi bir mahallada bo'lib, shu nutq muhokamasiga bag'ishlangan yig'ilishda o'tirganimizda keksa bir otaxon dast o'rinlaridan turib, qayga bormay boshda do'ppim, g'oz yurarman derdayib Ola maro nomi ketgan o'zbegim, jon o'zbegim deya qarsak chalib o'tirdilar. Bu e'tirof, bu o'sha yurtboshimizning nutqlariga berilgan keksa nuroniy otaxonning ehtiromlari, e'tiroflari va e'zozlari edi. Muhtaram yurtboshimiz Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 75-chi sessiyasidan qilgan nutqlarida shunday dedilar. Mamlakatimizda iqtisodiy islohotlar jadal davom ettirilmoqda. Biz birinchi marta
kambag'allikni kamaytirish haqidagi qat'iy qarorimizni ochiq e'lon qildik. Bunga tadbirkorlikni rivojlantirish va qo'shimcha ish o'rinlari yaratish, investitsiya va biznes muhitini yaxshilash hamda zamonaviy infratuzilmani barpo etish, odamlarni yangi kasb-hunarlarga o'rgatish va aholiga manzilli ijtimoiy yordam ko'rsatish orqali erishmoqdamiz deb ta'kidladilar. Darhaqiqat, aholini ijtimoiy himoyalash chora-tadbirlarini amalga oshirishda davlat mas'uliyatni o'zidan soqit qilmasdan, aksincha, ularni ro'yobga chiqarishda turli jamoat birlashmalari, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari ko'magidan foydalanmoqda. Mustaqil O'zbekistonimizda mahalla har bir oila uchun beshikdek muqaddas, qadrdon xonadondek qimmatlidir. Mahalla har bir mahalladosh uchun baxt va ezgulik manbai. O'z navbatida har qaysi oilaning osoyishtaligi, totuvligi va farovonligi mahallaning asosiy maqsadidir. Mahalla shu hududda yashovchi har bir fuqaroning ma'naviy axloqiy qiyofasini kuzatib boradi, zarur holatlarda unga baho beradi. Ehtiyoj sezsa, uni himoya qiladi. Kerak o'rinda unga ijtimoiy ko'mak beradi, lozim bo'lsa tartibga ham chaqiradi. Mahallaning har bir a'zosi katta rahmat opajon, reglamentimiz bor, ming bor uzr so'rayman. Siz juda ham bir ajoyib tayyorgarlik ko'rsatdingiz. Bugun Samarqand viloyatidagi 1097 mahalla fuqarolar yig'ini huzurida faoliyat olib borayotgan ijtimoiy qo'llab-quvvatlash komissiyalari o'sha temir daftarga kiritilgan, ayollar daftarga kiritilgan oilalar bilan tizimli ishlarni olib borishmoqda. Bugun mahalla rahmat opajon, reglament keyin alohida ko'rsatuv qilamiz. Mahalla bu vazirlik bilan bu singlimizga ham so'z bersak, keyin oxirida Farmon aka yakunlab beradilar. Marhamat, yuragingizdagi, qalbingizdagi so'zlar. Assalomu alaykum. Marhamat. Davlatimiz rahbarini. Marhamat, eshitilyapti. Assalomu alaykum. Davlatimiz rahbarining o'zbek tilida jahonning eng oliy minbarida turib nutqlarida yangragan muhim tashabbuslar qatorida shu gender tengligi hamda xotin-qizlarga bo'lgan e'tibor masalasi ko'tarilganligi, bu mamlakatimizdagi mana shu barcha ayollarimiz qatori bizning andijonlik ayollarni ham juda ham bir ruhini yanada ko'tarib, yanada to'lqinlantirib yubordi. Bu borada bildirilayotgan mana shu munosabatlarni, fikrlarni o'zimiz ham kuzatib boryapmiz hamda ayollarimiz bilan bo'lgan suhbat davomida yanada bu mana shu ko'tarilgan masalalar e'tirof etilyaptiki. Hozir mana suhbatdoshlarimiz mamlakatimizda mana shu xotin-qizlar tengligi masalalari, ularni davlat va jamiyat boshqaruvidagi o'rnini yuksaltirish borasida qilayotgan sa'y-harakatlar to'g'risida aytib o'tdilar. Mana shu munosabatlarni bildirish davomidagi men mana Gulnoza Ismoilova tomonidan bir juda ham yaxshi bir fikrlar berilgandiki, yuridik fanlar doktori ayollar millat genofondi deb turib, mana shu prezidentimizni nutqlariga nisbatan o'zlarini bir juda ham chiroyli fikrlarini berdi. Hozir mana suhbatdoshimiz aytib o'tdi, 2030 yilgacha bo'lgan davrda barqaror rivojlanish sohasidagi milliy maqsad va vazifalarni amalga oshirish chora-tadbirlar dasturida 5-chi maqsad mana shu gender tengligi masalalari alohida belgilab berilgan bo'lsa, gender tenglikni ta'minlash va barcha xotin-qizlarning huquq va imkoniyatlarini kengaytirish. Bu xotin-qizlarnigina deb qo'ymayaptida, bu yerda barcha xotin-qizlarni deb alohida urg'u berib o'tib ketyapti. Demak, va bu yerda 9 ta alohida ustuvor vazifalarni ham belgilab beryaptida, har bitta vazifani amalga oshirish bo'yicha aniq yo'nalishlarni hamda ijrochilarini mana shu dasturimizda ham belgilab berilyapti. Endi aynan mana shu masalalar bilamiz, BMTning mana shu barqaror taraqqiyot maqsadlarini doimo ajralmas va asosiy tamoyillardan bo'lib kelgan. Bu borada mana hozir kambag'allikni qisqartirish maqsadidagi amalga oshirilayotgan sa'y-harakatlar aytib o'tilyapti. Davlatimiz rahbarining ma'ruzalarida ham, suhbatdoshlarimizda ham. Endi Andijon viloyatida mana biz ham dastlab 4725 ta mana shu oilalarimizni mana shu temir daftarga kiritgan bo'lsak,
temir daftar degan söz bu bitta temir daftar bo'lib qotib qolgan yo'q. Prezidentimiz tomonidan yana qo'shimcha chora-tadbirlari bilan mana shu birinchi dastlab ro'yxatga olgan fuqarolarimizni mana shu kambag'allikdan chiqarib, ya'ni har bitta oilaga shu 3 million so'mdan daromad ta'minlab beriladigan manbalarini yaratib qo'ygandan keyin mana shu pandemiya sharoitini o'zida 15 mingtadan ortiq, bu 15 mingtadan ortiq degan so'z mana shu pandemiya sharoitida bu juda kichkina raqam emas. Qarang, mana shuncha oila kambag'allikdan chiqarish demak, chiqarilgan, ya'ni ularni shu o'zini o'zi ta'minlay olish imkoniyati yaratilgan holda qayta inventarizatsiyadan o'tkazib, keyinda mana shu pandemiya davomida yana mana shunday qiyin vaziyatga tushib qolgan oilalarimiz saralab olindida qo'shimcha ravishdagi yana mana bugungi kunda 41 mingtadan ortiq oilalarimizga mana shu davlatimiz tomonidan ijtimoiy himoya hamda bu faqatgina ijtimoiy himoya, ya'ni ularda boqimandalik degan kayfiyatni shakllantirib qo'ymasdan ularni mana 31 mingtadan ortiq mehnatga layoqatliligini biz ajratib olgan holda ularni bandligini ta'minlash masalasi alohida bir ustuvor vazifa qilib belgilandida viloyatimizda ham bugungi kunda mana shu 31 mingta ishga yaroqli temir daftardagi turgan oilalarimizdan 25 mingdan ortig'ini bandligi ta'minlandi. Va yana davlatimiz rahbari bitta masala ayollar temir daftari degan yangi bir mana shu yo'nalish kiritildiki, ishsiz ishlash xohishini bildirgan xotin-qizlarimizni alohida ajratib olib, masalan Andijon viloyatida 6484 nafar xotin-qizlarimizni manzilli bandligini ta'minlash bo'yicha bugun ish olib boryapti. Katta rahmat. Katta rahmat deyman sizga. Juda ham ishlar ko'p. Rahmat. Rahmat deganim studiyamizda vaqt oz, lekin hali gapirmaganlar ko'p. Bularni hali joylarga borib, o'sha Andijonga borib, bo'lib mutasaddi vazirlikning vakillari bilan boramiz, uyma-uy yuramiz, ko'ramiz va elga ko'rsatamiz. Agar shu raqamlar rostdan ham hayotda ifodasini topsa, bu juda ham katta qo'lga kiritgan g'alabamiz hisoblanadi. Mana ko'rdingiz bilan gender tenglik dedi. Gaplarni eshityapsiz, hammasi ayollarimiz katta siyosati. Shuning uchun Nizomiddinaka ehtiyot bo'lmasak bo'lmaydi bular. Tashabbusni qo'lga olishadi. Marhamat, marhamat. Men o'zi to'g'risi vaqt oz uchun bo'lmasa. Shu juda bir mazza qilib tinglagim keldi-da, boya qo'shilgim keldi, lekin baribir tinglay dedim. Endi biz oxirida bir ajoyib badiiy yakun yasayib berasiz degan uchun. Hali vaqtimiz bor. Marhamat. Bitta holatdan men hozir juda bir hayratlanib, hayajonlanib turibman-da, hamma fikrlar bir joydan chiqayotgani ham, lekin bu yerda biz olib chiqayotgan holat, mohiyat, mohiyatga e'tibor, prezidentimizni Birlashgan Millatlar tashkilotini minbaridan turib o'zbek tilida gapirilganlarida, so'zlaganlarida, o'sha nutqlaridagi ko'targan masalalarida, o'sha ko'tarilgan 11 ta masalan, o'sha takliflar o'zbek tilida o'zini jarangosini topganlarga, barcha haligi muammolar ham o'zbek tilida dunyoga kirib borganligi, bu shunchaki bir hodisa emas-da. Men nazarimda dunyo bir yashil yo'llarga, masalan, tilimizni bir yashil yo'llariga chulg'anib ketganday bo'ldi. Bir quyosh boshqacha porlaganday bo'ldi. Bilasizmi, insonni yana qoniga qon qo'shilganday, mana dunyo bir nafas bilan, bitta nafas bilan o'zbek tilini, turkiy tillari og'asi bo'lgan o'zbek tilini sehrini tingladi. Mahobatini ko'rdi. Sirliligiga sherik bo'ldi. Naqadar donishmand ekanligini yana bir karra bir isboti bo'lib turibdi-da. Men nima demoqchiman? Jaloliddin Rumiy hazratlari aytadilar: "Sen baland uch, tubanlikda bo'lma xor" dedilar. Mana. Qarang, sen baland uch, tubanlikda bo'lma xor. Biz bu kunni asrlar mobaynida kutdikmi? Har bittamiz o'zimizga shu savolni beraylik. Ona tilimiz kutdiku o'sha minbarlarga chiqishi, o'shatda haligi bir chiroyli qora ko'z bo'lib haligi gapirishi, hayratga solishni kutgan edi-ku.
dünya mana masalan 50 milyon deymiz, bazan 78 milyon deymiz va hokazo umumi olganda 100 milyon deymiz Turkiyni mana olib ko'radigan bo'lsak, lekin bu o'sha millatni, o'sha tilli ovozi, tilli nafaslarimidi. Mana shu narsalar chiqqanda yana men bitta nima keldiki xayolimga ulug'imizni kishan kiyma, bo'yin egma. Ki sen ham hur tug'ilgansan. Jonimning ichida shu narsalar hammasi mavjud bo'lib sachrab o'tdim, aytdim Xudoga shukr. Biz shu kunlarga yetdik degan narsa, mana hozir men kechasilari shu uyqularimda ham necha marotaba turdim bir inson sifatida, fuqaro sifatida. Siz hali bir narsani aytdingiz. Paxta teramana. 4-sinfdan terardik. 3 kilo qo'yilardi bizga. 3 kilo. Bir kunda ya 4-sinf 1 kilo terganimizni rosa gap eshitganmiz. 6-sinfda 90 gün bo'ldik maktablarda. O'sha maktab dalalarida uzoqqa ketamiz. Bitta kitob, nima, ko'rpa, bitta nima. Lekin keyinchalik vaqtlar o'tdi, mustaqilligimiz ham keldi. Orada mana bola huquqlari haqida konvensiya bor. Hammanglar yaxshi bilasizlar. O'sha masalalarni ko'tardik. O'shandagi o'sha mehnat masalalarini ko'targanimizda ham ba'zi birlar yo'q, hozir mumkin emas. Hozir undamas degan gaplar bo'ldi mana, lekin vaqtlar kelib qarang mana ko'tarilgani. Birinchidan, birinchi holatda mamlakatlarni pandemiya sharoitida ixtiyoriy ravishda o'zini bir majburiyatlarini bo'yniga olish masalasi haqidagi bitta katta narsa tashlandi. Bu birmi? Buni ichida hamma narsa yotibdi. Ikkinchisi yoshlar masalasidagi holat. Dunyo yoshlari ham hammasi bitta ekanligi. Biz hammamiz dunyo xalqlari bir tan bir jon ekanligimiz. Bu haqda dunyo ham jamiyatini fikriga, xayoliga yoshlar huquqlari haqidagi konvensiyani Birlashgan Millatlar Tashkiloti ni shafeligidagi konvensiyani qabul qilish masalasi ham tashlandi. O'sha yerda yana bir narsa bizda aytib o'tilindiki, hali siz juda chiroyli ta'kidlab o'tdingiz. Mana gender siyosati bo'yicha, gender siyosati bo'yicha qilinayotgan ishlar va avgust oyida Birlashgan Millatlar tashkiloti shafeligida o'zimizda o'tgan yoshlar haligi xalqaro forumi bo'ldi-ku. Mana yoki mustaqillik deklaratsiyasini qabul qilishlari, bular shunchaki hodisalar emas, bular mamlakatimizda bo'layotgan bir katta, bir buyuk ishlar, buyuk evrilishlarni bir kichkina zarrasi sifatida dunyoda o'zbek tilida gapirib berilyapti. Bu hammamizning bir faxrimiz. Hammamizning bir haligi ko'nglimizdagi narsalar. Keyin qashshoqlik masalasi deymizmi, yoki tranzit yo'llarini yana chuqurlashtirish masalasi, bular har bittasi ko'nglimizning ichidagi masalalar edi. Men nima demoqchiman? Bir paytlar yozgan edimda, onam, onajonim, allasi o'zing, tilim tilsimiyu, yallasi o'zing, ulkan tog' yashirgan tillasi o'zing, mening o'zbek tilim, onajon tilim, qora ko'z bolamga o'zing enaga, o'zing darg'adirsan turkiy kemaga, sensiz shoirligim arzir nimaga, mening o'zbek tilim, onajon tilim, lavhul tuproq shivirini qo'shgan jonimga, lavhul buzrugimsan ustixonimda, jonbash havodirsan oqqan qonimda, mening o'zbek tilim, onajon tilim, tarixim, taqdirim, oy oqqan buloq, chuchuk dil go'dagim tillashgan inoq, xohla tumor bo'lay, xohla ko'zmunchoq, mening o'zbek tilim, onajon tilim deganimda o'shanda aytgan edim, bu tilli qismati qaroqlari ko'p. O'sha cho'lpondagi haligi bag'ri yaroqlari ko'p. Yo'q bo'lib ketganlar bor. Bir kun shunday bir oqqan daryolar yana keladi deb biz orzu qilgan edik. Endi Quddusjon shu kunlar keldi-da. Umuman olganda mana bu chiqishlar, prezidentimizning bunday chiqishlari, mana shu hozir o'sha 11 ta taklif bu butun dunyo o'rganib yotibdi. Dunyo o'rganib yotibdiki, buni tubidagi holatlar hammasi yer kurrasidagi bironta insonni ham, birorta insonni ham chetda qolmasligiga bo'lgan bir buyuk ishora deb bilaman. Katta rahmat. Mana shunday. Qarang, bitta qimmatli fikr aytdingiz-da, hali sizga so'z beraman, siz ham shuni aytdingiz. Tubanlikda qolma baland uch, endi millat qamrovdi ham keng olishimiz kerak-da. Nizomiddin aka,
maksatlarımız ham katta bo'lish kerak da. Katta bo'lish kerak. Maydalashmaslik kerak. Maydalashmaslik kerak da. Endi ba'zilar o'zi bilan o'zi ona bizni ota onamizdan qolgan til-ku. Biz uni bilish bizning muqaddas vazifamiz. Seva bilishimiz kerak. Bilishimiz shart. Chunki ota degan so'z, ona degan so'z boshqa tillarni bilishdan avval Gulnozaxon tur. A bizni otamizni, onamizni tilini biz unutsak, ular bizga shuni tilni unutgandan keyin men o'zbek tilini bilmasam men to'laqonli o'zbek ona degan so'zlarni uncha o'zbekcha ichki mag'zini anglay olmayman. Ichki mag'zini. Ota deganda ham bir yuklamalari bor, uni ko'ziga tik qarama, xafa qilma har bir millatni. Shuning uchun bu bizning qamrovni keng olaylik. Bolalarimizga endi o'rgataylik. Siz boya qimmatli fikr aytdingiz. Endi eski qarashlardan voz kechaylik. Mana nimaga biz dunyoga dadil chiqmasligimiz kerak? Ha? Mana Turkiya chiqdi-ku dadil. Yaponiya chiqdi-ku dadil. To'g'ri. Chiqyapti-ku. To'g'rimi? Marhamat. Rahmat. Mana hozir mavzuyimiz haqiqatan juda keng. Lekin har biri haqida alohida ko'rsatuv ham qilish mumkin. Olgancha gaplashish ham mumkin. Lekin hammasi aylanib kelib yana o'zbek tiliga taqilyapti. Endi bir shunaqangi bir tabiiy savol tug'iladiki, nima uchun aynan shu bugunga kelib o'zbek tili dunyoni minbardan yangradi? Bu vaqro yangrasa bo'lmasmidi yoki kechroq yangrasa bo'lmasmidi? Endi buni tagida o'ylaymanki bir tarixiy bir zamin shakllandi. Xalqimiz dunyoga ovoz chiqarayotgan bir xalq sifatida o'zini mustahkam sezdi. Avvalan bor juda ham bir e'tirof aytish kerak, xalqning shu huquqiy madaniyati yuksaldi. Xalqimiz mavjud qonunlardan xabardor bo'la boshladi. Qachon qarasangiz biror bir narsani aytayotgan bo'lsa, haqqini aytib bilinadi. Ikkinchidan shu qonunlarga nisbatan odamlarda hurmat ham vujudga keldi. Qonunni buzganlarga nisbatan munosabat ham bildirayotgan bir shakllandi. Xalqimiz bugun tayyor bo'lganligi uchun uni lideri dunyoning minbaridan turib baralla gapira oldi. Chunki orqasida 34 million xalq turibdi. Xalq bugun kunda shu xalqlar ichida o'z tilimdan mustahkam tilga ega ekanligiga ishonchi borligi uchun albatta bundan yarim ming yil oldin deylik shu Alisher Navoiy agar shu tilni ijod tili hatto davlat tili darajasida nufuzi borligini o'z asarlarida ifodalagan bo'lsa, mana oradan shuncha yil o'tib, bu til dunyo tilida butun dunyo tillarini tog'larining ichida bir mustahkam bir qoyadek bir shakllanishiga asos borligini mana prezidentimiz aynan mana shu nutqlari orqali isbotlab berdi. Bu juda ham bir katta tarixiy voqea. Kimdir aytdi nuroniylar deb shu nutqni eshitganimdan keyin kechqurunlanib bir hayajonlanib ham yurdimda shuni. Qanaqadir bir klassik qo'shiq eshitgandek. Mazmuni haqida emas, umuman o'zbek tilida gapirayotganligi bir quloqimga shunaqangi yoqimli ketdiki, butun dunyo eshitayotganligi uchun. Bundan bir qanaqadir g'urur ham sezdim o'zimdaki, endi men meni dunyo taniydi. Men agar o'zbekman desam, prezidentim shu eng oliy minbardan turib gapirdi. Buni butun dunyo ko'rdi. Bu bizga juda katta g'urur. Shu g'urur menga kucham berdi, quvvatam berdi. Bugundan e'tiboran o'zimcha o'ylaymanki, har birimizda mana shu g'urur mustahkamlanish kerak, buni rivojlantirish kerak. Tilimiz bizni borligimiz. Domla juda ham qimmatli fikr aytdingiz. Bu faqat o'zbek tilida gapirish emas. Millat o'zini tilini qadrlasa u buyuk bo'ladi. Nemis millatini nemis tilini tasavvur qilamizmi? Fransiyani, fransuzni, Fransiyani fransuzni, inglizlarni ingliz tilisiz, Rossiyani rus tilisiz. U tiliga tayanib millat yuksaladi, to'g'rimi? Agar modomiki til u millat bo'lsa, u millatning ruhi bo'lsa, tafakkuri bo'lsa, to'g'rimi, noto'g'rimi? Bu juda katta, buni tagida siyosat bor. Shunchaki chiqib gapirish emas, buni tagida juda katta siyosat bor. Bu men o'zbek bo'lib, o'zbek tilini chuqur bilsamgina millatning yuksalishiga o'zbekona hissa qo'sha olaman. Chunki vatan deganida, marhamat, uzr. Bu til eski til, qadimgi til. Lekin mana bugungi kunda yangi O'zbekistonning ovozi bo'lib yangitdan yangratdi. Chunki endi shu yangrash orqali dunyo bizni tanitdi. Shuni aytmoqchi edim. Rahmat, endi Farmon aka qarab turibdi. Nimaga? Men navbat kutyapman, so'z beryapti, hammasini o'zi gapiradi deb. Marhamat. Doimiy ko'rsatuvimizni hakami o'ziga xos. Adashsak to'g'rilaydi. Marhamat. Qudus aka, sizni ko'rsatuvingizga hakamlik qilib bo'lmaydi-ku, lekin hamkorlik qilib bo'ladi. Juda oson, chunki
mavzu hamma yaxshi ko'radigan mavzuda. Bittanasini tan olish kerakki, ana o'zingiz ham aytdingiz, qabrog'imiz keng bo'lsin dedingiz-ku. Mana Qarag'a Shokirova boya Samarqanddan bitta misol keltirdi. Juda chiroyli qilib Qudusaga tanigan bo'lsangiz kerak Farog'atni. Mana shu men ham bugun saylovchilar bilan suhbatlashdimda, bir ikkitasi gapirib berdi-da. Dedim, bolam dedi, bitta ikkita dedi, noshkurlarga sal gapimni yetkazib qo'ysang dedi. Qanaqa gapingiz desam, shu 3-4 yil ichida inqilobiy o'zgarishlar bo'lib ketdi-ku dedi. Endi 70 dan oshgan otaxona aytibdi-da. To'g'ri. Bizni tumanimizda bor yo'g'i dedi. Bor yo'g'i. 10% bola bog'chaga borardi dedi. Tasavvur qiling-da endi. Hozir bitta tumanimizda salkam 40%ga chiqdi dedi. 2 yil ichida bo'ldi-ku bu dedi. Qaysi vallamat, qaysi davlatda shunday qila oldi ekan rivojlanish jarayonida? Yoki dedi, kechagina emasmi dedi, biz bolalarimiz dedi, bitiruvchilarni 9% o'qishga kirilmay yurardi dedi. Hech bola yo'q edi, joy yo'q edi, institut yo'q edi. Kiradigan joy. Paraxonlar qayerdan bo'ldi? Hozir 25% dan oshib ketdi. Hali xorijdagi institutlarni ham qo'shib hisoblasangiz, bundan ko'payib ketdi menimcha-da. O'qiyman degan odam hozir eshigi ochiq hammasiga kiraveradi marhamatda. Mana bularni maktablarni ota-onadan so'rab, keyin dasturlar qachon? Xalqdan so'ralgan dasturlar. Hatto men bir narsani bilaman. Qishloqlarga sartaroshxona qurilsin degan, mashina yuviladigan haligi joylar ochilsin deb ish bandlik uchun-da endi reja keluvdi-da. Bunday qarasam, bitta qishloqqa yozib, to'q qishloqda haligi bitta sartaroshxona bor, yana 3 ta sartaroshxona ochilsin debdi-da. Unga yarasha kalla topilmaydi u yerda. Ishlaydiganda yoki mashina yuvsin degan qishloqda bitta mashina bor. Mana bu lekin bu narsalar bugun xalqni o'zidan chiqyapti-ku. Renessans degani bekorga emas bu. Yangi O'zbekiston degani bitta narsaki, g'oya o'zi bitta. Xalqni erkin yashashi uchun, erkin ishlashi uchun, erkin nafas olishi uchun xizmat qilish. Demak, davlat xalq davlat idoralariga emas, davlat organlari xalqimizga xizmat qilish kerak degani. Yoki bo'lmasa, faqat biz xalqni rozi qilishimiz kerak. Xalqning ehtiyojini qondirishimiz kerak. Mana bu renessansni boshlab bergan narsa, o'shanga olib borayotgan narsa kechirasiz. Bu hammasi davlatimiz rahbarini o'rtamizga tashlagan shiorlari bular hammasi. Milliy tiklanishdan milliy taraqqiyotga bularni sanab ko'ravering. Bunday olsangiz, haligi shuning uchun ham chetelliklar bizga ishonib, menimcha o'ylayman, nutqimizni ham boshqacha nima qildi. Endi erkinlik deganda qarang-da, faqat pasport berish emas. Ey, bu qanchalab odamlarni ozod qildik, yana aytaman qaytarib. Qancha odamlarga amnistiya beryapmiz. Bundan tashqari, eng qizig'ida yaqinda albatta xizmat doirasiga borib, o'sha odam bilan gaplashdik, afv qilinganlar bilan uyiga borib, haligi odam nima deydi? Domlo deydi ansa. Men-ku ayb qiluvdim. Men deydi bir narsa bo'lib qoldi, men nima qilay, bir shunaqa ishlab qo'ydik, ayb qilib. Bolalarimni olta uyatliman deydi. Shu chiqarganiga ham rozi bo'luvdim deydi. Shuni ham kelib bir amallar menda kun ko'rarman dedim. Orqamdan ikkita odam kelib deydi, menga deydi, haligi pul berib ketdi yana deydi. Unisi ham yetmaganda yana bir 4 kishi kelib deydi, menga bir 10 millionmi 30 millionmi pul ajratdi deydi, uyimda issiqxona qurishim uchun deydi. Shuni qilsam deydi, qaytib endi gunoh ham qila olmayman, endi bunisi ortiqcha bo'ldi deb o'zim qilardim, uyalyapman deydi. Bilasizmi, mana qarang, bitta afni insonni vijdoniga nechalik ta'siri. Renessans nimadan boshlanadi? Ana shu insonning tafakkuri o'zgarishdan boshlanadi. Prezidentimiz 4-5 yil ichida bizni tafakkurimizni o'zgartira oldi. Asosiy odamlar endi diktatorlar gapiraveradi, ilgari ham bo'lgan, bundan keyin ham gapiradi-da. Bunga e'tibor qilmaslik kerak. Men qo'llab-quvvatlayman mana bu yerda o'tirganlarni. O'sha Sharif opa bitta she'rini o'qidi, ko'zmunchoqing bo'lay deganda, ana shunday sizning duolaringiz, onalarning duosi uchun ham tilimiz bugun prezidentimizning tilidan borib nufuzli minbarda yangradi. Kam bo'lmanglar deyman. Rahmat. Katta rahmat. Endi so'z yetmaganlardan ming bor uzr so'raymiz, chunki biz mana 1,5 soat ko'z ochib yumguncha o'tib ketdi. Xudo xolasa biz bitta narsada muvaffaqiyatlarimiz bilan faxrlanishni o'rganishimiz kerak. Muammolarga tik qarab, ularni bartaraf etishga o'zimizni hissamizni qo'shish kerak. Boya Rumiy aytgandek, o'zimiz o'zgarsak, borliq o'zgaradi. Kelinglar, borliqni, muammolarni birgalikda yechaylik va borliqni o'zgartiraylik. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.